نامنیمه گی پلاسله ای پلاسله همه اینده افراسله سوز نه ای پلاس سوز دنده تو یخشه یخشه استوری هنه اینده مختن های توی را دیگم بزن سواب استوری ده استوری اما فیسبوک تا پتساله خم اینترنت کشی خواب تلیفون قولی گوچی کرب خواه گنده خم از برو فکر علمه است مهم تشه باش اقلی ایغل گنده ano o'sha payt anjon shayva Facebookda moda deydi. Ano plus ano anjon ul bo'ladi, bunaqa gaplar-gap bo'lmish, keyin shuni ham iflot plusda olganingda ip inot tashab shunaqa anjon shayva urib ketgan. Biz hech kim anjonli yo'q. Anjon shayvasini keng tarqalishida Alimovga katta rahmat. O'zba anjonliklarda bor shu narsa, juda o'zini vatanini yaxshi ko'radi. Prem mana shu anjondanman deydi. Boshqa viloyatlarda ham qatladadir bor, qatladadir ko'proq, kamroq, lekin Andijon prem sevadi o'zini anjonni. Shunaqa. Shunisi bor lekin. Davud Akbaralov Ochilov Sarvariga birinchi marta ko'ryapmiz podkast uchun o'g'dan eslaydigan odamlar birinchi. Kamdan-kam ba'zilar kim u, qanaqa qo'shig'i qo'yib berasiz. Bu endi bilmaydi bizda. Yo'q, Akbaralov Ochilov anaqa ko'rmaganmisizlar Sarf Qomat Dilbarim o'shanda rasachilarni ishlatgan mana. Men ko'rganman. Ko'rding bilmaysan. Davud men tayyorlamaganman. Yo, o'zlaridan xabar olib turaman, yaxshi mushik. Qarib qolganlar-ku. Men yaqinda o'zi bir oy oldimi xazoningizga Akbar qo'yib berdi. Mana jang eshitdim, ketdik. Bir hafta shu vayib turdim o'sha. Zo'r ashulalari bor. Katta yuragi katta ijodkor bo'lganda odam ashulalarini ham eshitsang-chi, bir ham zo'rda so'zlari, boshqalari. Degoy. Bir eshitib ko'rishim kerak. Vysotskiyga o'xshagan odam bo'lganda, o'zi yozib, o'zicha alib, o'zi yetib, yuragi katta odam bo'lgan. O'sha Bart bo'lgan ekanda. Boshladik o'zini. Assalomu alaykum. Hammaga salom. O'qituvchi ham boshlagansiz, Sarvar aka? Men O'zbekiston davlat san'at institutida ishlaganman o'qituvchi bo'lib, 2 marta. Bir marta institutni bitirib, o'zi qanaqa bo'lgan? O'qituvchi bo'lish unaqa bir katta niyat ham bo'lmagandi. Men institutda o'qiganman. Institutda 4-chi kursda o'qiyotganimda kech menda nima ketdi deganmandi. To'g'ri dedim, soqqa uchun stipendiyaga topshirganman. Novoy stipendiyasi bo'lardi o'sha payt, prezident stipendiyasi bo'lardi. Prezident stipendiyasini olish uchun ingliz tilini yaxshi bilishingiz kerak edi. Menda ingliz tili problemli bo'lgan, shuning uchun novoy stipendiyasiga topshirganman, yutganman. Uni yutgandan keyin stipendiyaga pul qo'shib berardi, yomon pul qo'shib bermasdi. Plus kelajak ovozni ham stipendiyasini olardi, qarshi stipendiya shotki deyadi, shikoyat qilib yashasa bo'ladigan darajada stipendiya olardi. Keyin u qanaqa ekan, novoy stipendiyasini olsangiz avtomatik ravishda magistraturaga byudjetga kirar ekansiz. Shunaqa hozir hujjat topshirmasangiz ham, boshqa qilmasangiz ham, topshirsangiz bo'ldi, avtomatikka kirar ekansiz. Yaxshi, mayli, o'qib qo'yaveraman-da, nima ketdi deganman. Keyin magistraturada o'qiganman. O'shanda pedagogik faoliyat degan darsimiz bo'lardi. U bitta o'qituvchining yonida assistent bo'lib o'tirib darsga kirishing kerak edi. O'zi magistraturani bitirgandan keyin shunaqa bo'ladi. Magistratura payti deydi. Bizda shunaqa nimamiz bor edi. Predmetimiz bor edi. O'shanda Shuhrat aka Qurbonboyev degan bir yaxshi inson bor-da, rejissor. Ularga kak raz birinchi kurs berilganda, birinchi kursga kelganda, endi Shuhrat aka zo'r dokumentalistlar ishlari ko'p bo'lardi, praktika edilar-da, masalan, syomkada o'tib-o'tib yurardilar. Shunda ko'p holatlarda o'zlari kelmasalar ham men kirib dars o'tirardim. 2 yil amallab shunaqa qilganmanda, keyin 2 yildan keyin o'sha institutni bitirganman, diplom olib ketishim kerak. Shuhratiga ham o'sha payt nimadir qanaqadir kattaroq bir proyektlar chiqib qolganda, men darsni dars bera olmayman, sog' bo'linglar degan edi. Ular ham ketganlar-da, hali kurs anaqasi qolib ketgan, o'qituvchisi qolib ketgan. Keyin menga kelmas, 2 yil dars berib shularni chiqarib yuborgan, iltimos deyishganda, endi o'zim endi institut bitirgan paytim, endi o'sha payt anaqa olganman, sehrli qalpoqchani. Keyin bo'pti, mayli deganmanda, amal taqal qilib bir narsa qilib u kursni bitirganmiz. Keyin shu bilan bo'ldi, ketganman, chunki dars berish niyatim bo'lmagan. Keyin orada ancha vaqt o'tgandan keyin 2016-dami, 16-lar bo'lsa kerak, adashmasam, 16-da yana chaqirishgandi. Sarvar mana shunaqa qilibdi, yangi kurs olganmiz. Endi rus tilini har holda yaxshiroq bilaman-da. Shu rus kurs olamotdi, yevro kurs, o'z 5tagina talaba deyishgan. Keyin ko'rgan, dars o'tsang yaxshi bo'lardi, xursand bo'lardik deyishgan. Ya xo'p, mayli, borganman, bitta dars o'tib ko'raman, agar bolalar normalni bo'lsa o'taman, bo'lmasam qochaman deganman. Bo'pti deyishgan. Kirsam, yo'q, yaxshi kurs ekan. 3ta qiz, 2ta bola, 5 kishi, kamgina. Yaxshi, zo'r, birinchi darsdan chiqib ketganmiz, kulishib, pulishib, kelishim bilan, bo'pti mayli deb 4 yil shularga dars o'tdim. 5 kishi ham. Ha, 5 kishi o'zimni kursim edi. Undan tashqari yana boshqa kurslarga ham kirardim, masalan, operatorlikka kirardim. Keyin boshqa rejissyorlikka kirardim, montajdan kirardim. Keyin kinoprizvodstvo degan dars bor edi, kino ishlab chiqarish degan. Chunki kino faqat san'at emas, sanoatda o'tirasi ish ko'pdi, uni shu podgotovitelniy periodidan boshlanib, joy qidirish, kino, man любой joyga borganingda
syomka qilishing uchun to'kim bo'lish kerak. Uzuru hojatxona bo'lish kerak. Qatta ovqatlanasan, mana shunaqa narsalar bor-da, narsa ko'p. Kino prezidentligi degan fan. Texnikiy tomonlari. Texnikiy, praktik, hamma narsasi bor-da, uni shular hammasini o'tadigan tufaraman bo'lardi. Mana shunaqa qilib 4 yil bolalarga dars o'tdik. Siz masalan, hozir 4 yil davomida universitetda ishlagansiz, o'zi umuman shu sohanchidan-chidan beri yuribsiz. Yaqinda shunaqa tema bo'lganda, eslasangiz, bir sumdan kejonlar degan bolachi chiqib qoldi-ku. Sahnaga chiqqanda o'sha vaqtda Alisher Rizoqovda bir skandalning gapi bor edi-da, videoda chiqib ketgandi, ya'ni bular har kim hozir chiqib ketyapti o'zicha deb men o'ylagandimki, boshida pozitiv bilan qaragandim bunda, qaysi ma'noda, ya'ni Alisher Rizoqov aytayaptiki, bolani holatidan hayp uchun foydalanishyapti deb gapiryapti deb o'ylasam, u yerda ma'no boshqacha ekan, ya'ni har kim chiqib ketaveryapti, nima deydi, san'at universitetida o'qigan, o'qimagan, hech qaysi boshqa qilmagan, shunaqa temada gapiryapti deganda, ustozlar chiqqan sahnada chiqyapti deb, mana shu temaga qanaqa qaraysiz? Sahnani qanaqadir rostdan büyüklüğe ilgili. Yani faqat universitetga borib bitirib chiqqan faqat haqiqiy deb qabul qilina oladi. Yo'q, aynan universitetni bitirgan bo'lish shart degan fikrga qo'shilmayman, chunki bu san'at, san'atni prem universitetni bitirish shart emas. Endi ustoz ko'rish kerak deb hisoblayman. Любой bitta odam aktyor bo'ladi, operator bo'ladi, rejissor bo'ladi, baribir ustoz ko'rish kerak, chunki baribir o'rgatadigan sir sinoatlari bo'ladi, lekin prem universitetda, universitetda o'qib diplom bo'lish kerak deb hisoblamayman. Endi Alisher Uzoqov aynan shu videosini men ko'rmadim, o'sha ikkinchi odamsiz menga gapirayotgan. Agar rostdan shu bechara bolani nima deydi bir nochor ahvoldan foydalanib kimdir uni ustidan pul ishlayotgan bo'lsa, eti ne etichna, bu chiroyli emas, unaqa ish qilish kerak emas. Lekin u bolani sahnaga chiqardi, sahnaga bu loyiqmi degan savol endi bilmadi, bu odamni shaxsiy pozitsiyasiga bog'liqdi. Baribir Alisher Uzoqovni sahnaga bo'lgan munosabati bizanikidan farq qiladi-da, chunki u odamni dodasi ham katta san'atkor bo'lgan. Muqaddasroq qaray demoqchisiz. Ha, u bilsangiz nima, Ma'murjon Uzoqovning avarasi bo'ladi. Kichkinaligidan adashmasam Alisher o'zlari aytdilar, bir 3 yoshdami 4 yoshda birinchi marta sahnaga chiqqan ekanlar. Adashmasam Kella Qo'zg'olonida qanaqadir navarani bunda san rolni o'ynaganlar. O'shuncha u odamni endi o'zini bir qarashlari bor-da, sahnani o'sha endi sahna muqaddas degan narsa lekin san'atkorlarda bor, chunki bir xil odamlar masalan sahnaga chiqishdan oldin prem sahnani o'patdi, keyin chiqadi, shu darajada bor-da. Endi shu nuqtai nazardan kelib chiqib gapirgan bo'lishi mumkindir. Endi bilmadim, fikrman. O'zingiz umuman qanaqa qaraysiz bu narsaga? Men saviya deb hisoblayman har doim. Mana kim sahnaga chiqishi farqi yo'q, u yosh bolami, diplomlimi, diplomsizmi, o'sha chiqib nima ko'rsatyapti, nima gapiryapti, ya'ni saviyasi qanaqa. Agar tema haqida gapirishadi, voy, unaqa bo'pti, mavzusini qiykan, mavzusi bunaqa ekan deydi, mana yaqinda ham bir suhbat bo'ldi, mana shu narsa bir o'tirib gaplashganimizda mana seriallarimizda hammasida ham kimdir xotini bilan yurib ketdi, o'ynashi bilan nima bo'lib ketib qoldi, shunaqa mavzuda ijod bo'ladimi dedi-da. Vaholanki insoniyat tarixida hamisha va har doim mana shunaqa mavzularda ijod qilishgan. Mana Shakespeare oladigan bo'lsangiz ham Gamlet o'zi nima bu, qanaqa asar? Anda ota Gamlet otasiga onasi xiyonat qildi. Ha, student bo'ladi, qaytib keladi, qarasa otasi o'lgan, oysa amakisi bilan shakar guptorlik yuribdi. Kim shokda? Chiz o'ynaydi dedi. Chibris qo'yib dedi. U anaqa shahzoda so'kish mumkinmi, istasangiz? Keyin dedi, nima bo'yotgan jumidda o'tiradi. Otasini ruh keladi. Simbani ham otasi keladi, kim Ziyoda ekanligini unutma dedi. Shunga o'xshab ruh keladi, aytadi. Men qara bo'lamni dedi. Mana shunaqa ish bo'lib qoldi dedi. Chetim emas, keyin dedi, ishtiq bor dedi, amakim bilan dedi. Lekin sal xunini olmasa ham bo'lmaydi dedi. Adatam istaydi dedi. Odamlar yeydi ham da bu seriallarni. Odamlar yegandan keyin tarqatishadi. Aytmoqchi bo'lgani bu Shakespeare. Chunki bu tarixdagi eng buyuk dramaturg. Yoki vashchana eski paytga qaytadigan bo'lsak, antik dramani oladigan bo'lsak, mana Sofokl shoh Edip degan asari bor. O'qiganmisizlar yo'q, bilmayman. 2,5 ming yil oldin pashta yozilgan asar. Unda nima bo'ladi? Edip degan bir odam bilmagan holda o'zini otasini o'ldirib, onasiga uylanadi, ikki farzandli bo'ladi. Edip sindromi ham bor. Ha, Sigmund Freud yashab, psixoanalitika. Endi vashcha dahshatli temalar-da bu. Lekin hech kim chiqib turib, bular takoy isib yozuvchi bo'lgan, shuncha mana shunaqa hypovit temalarni orqasida yozgan demaysiz-ku, to'g'rimi? Shakespeare veliki, Sofokl ham veliki. Saviya qanday yoza olishingda, o'sha chiqqan bola ham qanchalik chiqib, mayli gadoy bo'lsa ham, lekin chiqib zo'r san'atini ko'rsatib qo'ysang, gap yo'q. Yo'q, o'zi sizga shu serial temasini aytadigan odamlar o'zi ham bir paytlar eski Santa Barbara mi, Esmeralda mi ko'rgan-ku, o'sha ba'zi koreyalik seriallar odamlar ko'rgan-ku, tipo, madam
yoki ular juda yaxshi olib qo'yishga chet tillar. Qara soqchirsangiz, texnikaga chiqatdim, mashinasi bir xil bo'lsa kerak olish. O'sha kadrga qanaqadir master so'lmagan, lekin o'sha seriallar ko'rilgan. Turk seriallari qancha ko'riladi. Biz soyga pretenziya qilishyapti endi. Ha, shu gap isполнениеda-da. Agar shu narsani ham bizanikilar ham zo'r qilib ko'rsatib bersa-ku, menimcha hech kim hech narsa demaydi, endi biz o'ldirib yuborishadi bir xillarda prosta. Men samimiylikni ko'rmayman, to'g'risi masalan, telekanallarda ba'zida men o'zim kam televizor ko'raman, oxirgi paytda, men ko'rib qolsam ham samimiylikni ko'rmayman-da. Men seriallarda to'g'risi yoki dublyaji qanaqadir boshqacha azuchkasimi? Azuchkasi u gapirgandan keyin paydo bo'ladimi yo oldin? Bilasizda, o'zining ovozi emas, boshqa chiroyliroq ovoz tanlab qo'ygan o'ziga yarashmagan. Umuman gap dialogi ham qanaqadirda, takoy bola faqat kimdir faqat yovuz, kimdir faqat oq. Bizda nimagadir tushunmayman, ko'p kinolarimizda откровенности до крайности bo'lishadi. Yov faqat oppoq bo'ladi, yov faqat qora bo'ladi. Объёмный персонаж bo'lmaydi demoqchi. Juda ploski. Bitta nima kino bor edi, Ulug'bek Qodirov o'ynagan, keyin bitta qiz bo'ladi, Lola o'ynagan, menimcha to'g'rimi? Jodugar edi. O'shanda bahramagan kinosi. O'shanda boyga ota Ulug'bekni, dadasi bo'lib o'ynagan odam. Men shuni, lekin откровенности до крайности герой deb bo'lmaydi-da. Juda yomon ham deb bo'lmaydi, juda yaxshi ham deb bo'lmaydi. Uni qaysidir holatlarini kommentariy qilish mumkin, yaxshi emas deb. Qaysidir holatlarini mehribonlik deb kommentariy qilish mumkin. Aytmoqchi bo'lganim, shunaqa kinolarimiz ham borligi, ular kam. Massaviy emas deyiladi, nimagadir. To'g'ri, afsus ki Bahrom akaning ijodi to'xtab qoldi, ma'lum bir vaqt ketganda, ma'lum bir sabablarga ko'ra. Lekin men har doim hamisha aytaman, Bahrom aka juda kuchli rejissyor bo'lgan, juda kuchli ijodkor bo'lgan. U prem bilganda qanaqa kino yeyishini, masalan, o'zlari bilan hech qachon o'tirib gaplashmaganman-da, lekin montajyorni bilardim-da, o'sha montajyor aytardi-da, montaj qilib o'tirsam bir xil joyda bo'ldi, to'xta erkan-erkan-da, mana shu ozgina pauza qil erkan-da, nimaga osilyapti-yu kadrchi, mana shu qarsiy bo'ladi, ko'rasan erkan-da. Men sezarkanda shu narsani, ki hayron bo'lardim deydi-da, qanaqadir gapdan keyin bir pauza qoldirardim 5-6 sekundlikda, yemagan pauza, ikki tomon bir-biriga qarab turgan bo'lardi deydilar-da. Lekin kinoda, kinoteatrda haqiqatdan o'sha joyda qarsak bo'lib ketib qolardi-da. Agar darshi gapirsa, gapini eshitmasdi-da zritildi-da. Mana shu darajada sezadigan odam bo'lganda, haqiqatdan kinolari nafaqat O'zbekistonda, Qozog'istonda ham, Qirg'izistonda ham, kerak bo'lsa u Kavkaz taraflarida ham juda mashhur bo'lgan. Masalan, o'sha Super Kelinchi butun o'rta markaziy Osiyo Qozog'iston yotib olib ko'rganda, masalan, anaqa Fatima Zuhra bor-ku, Qozog'istonda bitta ham xonadon yo'q edi deyshadi, shuni kassetasi yoki diski bo'lmagan. Ulug'bek Qodirov haligacha Qozog'istonda izlaydi, anchimchasi o'doradi. Yo'qolib qoldilar lekinchada. Endi hozir ijodga biroz qaytdilar, bitta filmda bosh rolni o'ynayaptilar, adashmasam. Anaqa haqida 2-chi jahon urushida nimadir bilan bo'lar ekan, ish qilib razvedkachimi kimdir rolni o'ynadi. Zo'r aktyorlar bo'ladi-yu, bir-ikkisi masalan, qayerga ketib qoladi, qaytib bir xil qaytadi, bir xil qaytmaydi. Prosta charchaydimi shu aktyorlikdan yo Aziz Rajabov masalan boshqa narsa bo'ladimi, qandaydir aktyorlarning o'zini depressiv anaqasi bo'ladimi? Endi menimcha har bitta odamniki o'zida bo'lsa kerak, endi o'zidan so'raysiz, to'g'ri javob beradi. Ko'p holatlarda shu nima deydi? Ishsizlik va pulsizlik de asosiy muammo. To'g'ri, qaysi ma'noda? Pulsiz qolib ketib, nima deydi, anu qora qozon qaynamayapti emas. Hop, to'yga chiqib, vidushiliklar qilib, bir narsalar qilib, pul topsa bo'ladi, lekin ijodkor odam har bir ichida ijod qilgisi keladi-da. Qanaqadir bir yaxshiroq filmlarda rol o'ynagisi keladi, bir tarixda qoladigan bir rollarim bo'lsa deydi-da. Mayli, orqasida millioner bo'lib ketmasa ham, mana Brad Pitt masalan, bitta rolga 20 millionlar berishadi, bizda masalan uni aqbol qachon berilmaydi? 20 million yo'q tursin, 20 million ham berishmaydi. Ну, nimadir qilgisi keladi-da odamni. Afsuski, mana mana shunaqa imkoniyatlar bo'lmagandan keyin menimcha odam o'tirib siz qilib ibtihomani aylantirib kelay deb ham menimcha chet elga ketsa kerak edi deb o'ylayman. Yo'q, katta byudjetini ko'rsak, masalan, qimmat kinolar bo'ladi-yu. O'shalarda ham aktyorlarga naq katta pul to'lanmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Afsuski, mana Masvetasini ko'rganman. Ha, o'zini qonunchiligi bir narsalari bor-da, aktyorga katta pul bera olmaysiz, mumkin emas-da. Shu baribir qanaqadir cheklovlari bor haligacha. Soatbay beradan yana ularga. Ha, smenasiga qarab, kuniga qarab, короче,
oldim men точно aytaman bir kunda 200 mingdan ko'p yozish mumkin emas edi mana men degan vallomatda bo'lsang O'zbekiston xalq artisti SSR xalq artisti bo'lmaydimi 200 mingdan ko'p yozish mumkin emas edi go'z kartinalarda 200 ming so'mdan ko'p yozsang bo'ldi narushini qilgan bo'lasan keyin bir o'zi o'zgartirish qilamiz har bir ijodkor o'ziga o'zi ijodiga narx qo'yishga haqqi bor bozor o'zi regulyorovka qilib oladi masalan birov kelib turib mana bir kuni 10 ming dollar desa baribir hech qachon bermaydi-yu lekin bir kuni 1000 dollar desa berishi mumkin bozor o'zi olib kelib oladi-da o'sha ko'rinmas qo'llar bozori talab taklif deydi-yu talab taklif endi bu narsalar hozir bugungi kunda qanchalik ishlayapti yo'q aniq ayta olmayman hozir masalan bular yana asabiga o'ylayman g'azlarda aytib man davlat xaridlari shug'ullanaman-da kinoga juda qiziqaman kinolarni ko'rib boramanda qanaqa xaridlar bo'layotganligini вот 2022 yilda 90 milliarddan oshiq pul sarflangan kinolarni soni ham adashmasam 70-80 ta atrofida kinolar 2022-da 233 milliard pul ajratildi kinoga o'zi. Ha, значит, men просто o'sha hujjatlarda ko'ringanlarni ko'rganman. Tenderlar chiqarilganini. Ha, tenderlar chiqindi. Chunki ular masalan 2023-da qabul qilingan bo'lishi mumkin-da ba'zilarining. 2023-da adashmasam 155 milliard mi ajratildi. Siz mana yil boshida ajratilganini aytasiz. Ha, men podpisat уже qilib pul o'tkazilgan. Bir bitta rollar ham kam ekan u bizda. Shunda men ko'rgandim, qaraganimda juda katta qismi o'sha davlat tashkiloti nima desam davlatga tegishli ya'ni o'zbek kinokonsernni shunda nimalarga tegishli bo'lgan nimalar bir-biriga bog'liq bo'lganda juda ham bu ertaga aktyorlarni ham o'rtasida tanish bilish bo'lib ketishiga olib kelmaydi men просто o'zimni fantaziyam aytamanda ya'ni bu umuman sohani chegaralanib qolishiga olib kelmaydimi faqat davlatga tegishli bo'lgan kino studiyalarga berilishi bunaqa katta summali kinolarni faqat ular olyaptida частныйlar juda kam olgan 2-3 ta 4 ta kinolar bor yo o'zicha bizani hozirgi kundagi kinoimizni anaqasi bilmadim-u endi tepadagi odamlar mendan ko'ra aqlliroq-u menimcha sistema noto'g'ri deb hisoblayman absolutely noto'g'ri oldinku salpal mantiq bor edi o'sha har doim aytaman kichkinaroq tashkilot edi o'zbek kino shu 10-15 milliard pul ajratilardi 10-15 ta kino olinardi yaxshimi yomonmi bilmadim qancha bir kino bo'lardi hozir mana 230 milliard 150 milliard pul ajratilyapti deb tayinli kino chiqmayapti endi bor narsada birovni yomonlashmas manimcha o'zi hozir mana o'zbek kino jim bo'lib madaniyat vazirligi tarkibiga o'tdi-yu manimcha bo'ldi o'zbek kinoni yoforish kerak kinofond qoldirish kerak kinofond qanaqa bo'lishi kerak deb o'ylayman masalan условный bir yilda 50 milliard pul ajratilsin juda katta ham emas hozirgidek 233 emasdek pitching bo'lsin bir yilda 2 martami 3 martami etsin studiyalar palonchi kuni pitching bo'ladi kimda qanaqa proyekt bo'lsa kelsin gapirsin hammaga 10-15 minutda vaqt beriladi nechta proyekt bo'lsa hammasini eshitamiz bir kun bo'ladimi ikki kun bo'ladimi bir hafta bo'ladimi farqi yo'q ana pitchingda normalniy kinoni biladigan aqlli esli hushli odamlar o'tirsinda har bitta studiyaga kelib turib masalan qaysidir studiyada 3 proyekt qaysidir studiyada 5 proyekt qaysidir studiyada 1 proyekt kelib turib proyektini manimcha pitchingga ovat qilish kerak deb o'ylayman ular o'tirib ko'radi keyin aytadi bo'ldi masalan bu proyektingiz biz налогоплательщиклarni pulini ajratishga loyiq deb hisoblaymiz shuning uchun sizga 1 milliard beramiz 2 milliard pul beramiz keyingi kartinaga qaraydida yo'q mana sizni olmoqchi bo'lgan kartinangiz yaxshi lekin uning uchun haqqi pulini berish noto'g'ri tenderday qilish kerakda qayerdandir pul topsang top firga bo'pti omading bersin sog' bo'lgin salomat bo'lgin deb turib mana shunaqa kinofond ko'rinishiga o'tib ketish kerak deb o'ylayman hozir qanaqa hozir to'g'ridan to'g'ri xarid qiladi mana shu qila oladi shunga beramiz deydi yillik dastur qilish toza tanish bilishda to'g'rimi yo'q hozir vashi qiyinda mana masalan kino olmoqchi bo'lsang bittamta ssenariy ssenariy yozgan bo'lsang studiya orqali boradigan bo'lsang men o'zbek kinoga borib topshirasan u yerda xudsvet bo'ladi xudsvet uni o'zicha har bitta ssenariyni o'qib chiqadi yakibi keyin sanga majlis bo'ladi keyin sanga aytadi mana bunaqa bo'pti mana bunaqa bo'pti mana buni o'zgartirishing kerak mana bunaqa qilishing kerak deydi hali pul bergani yo'q keyin san uni o'zgartirishasan keyin uni olib kelasan uni yana ko'rishadi keyin bo'pti xo'p balki sanga pul berarmiz deydi keyin san yurasan oylab ovora bo'lib qachon manga pul berishar ekan deb keyin qanaqadir beshta nima bor komissiyasi bor u komissiya san berayotgan pullaringni har bittasini qayerga ishlatyapsan deb bir narsalar deb so'rash judayam murakkab bo'lgan bir qanaqadir byurokratический mashinada u yerda san kimgadir yoqsang
o'shanda filming o'tadi. Kimgadir agar yoqmasang, filming o'tmaydi. Men bilmayman, noto'g'ri deb hisoblayman. O'zimman davlat aralashtirish kerak emasdi. Ijodga, ayniqsa kinoga aralashtirish kerak emasdi. Endi ssenariyni o'qisa, o'zgartir desa, keyin kinoni olib kelgandan keyin ham ko'radi-da, men buni o'zgartir, men buni boshqacha presyomka qilgan, men buni boshqacha gap aytgan deydi. Bunchalik bo'lmaydi-da. Xususiy kompaniyalarchi, ular tipa pul ajratishga kelmaydimi yo alaqa yo'qmi, atnashenya yo'qmi o'rtada? Yo, xususiy kompaniyalar bor, oldin ko'proq edi. Oldin masalan asosan xususiy kompaniyalar bo'lardi. Faqat kinozni olardi, chiqarardi, pulni qilardi, yururardi. Bozor edi, demak shu. Hozir Bahrom aka esladik-ku, rahmatli joylar jamiyatda bo'lsa. Hamma kinolari pashti xususiy bo'lganda, shu Futurist degan studiya bo'lardi, u yo'q yo'q bo'lib pul berardi, kino qilinardi. Byudjetlar har xil bo'lardi, masalan, 20-30 mingga ham kino olishardi, 50 mingga ham olishardi, 100 mingga ham kino olishardi. Keyin bir orada ma'lum bir voqealar yuz berdi, u bo'ldi, bu bo'ldi-da, xususiy studiyalar qarish yo'qmil ketdi-da. Yo'q, ko'pchilik. To'g'ri, faqat davlat studiyasi bor. Ularni faqat o'zbek kino tasdiqlaydi shu. Yo'q, hozir ham mana xususiy studiyalar bor, lekin ular davlatning proyektini olishga, davlatdan pul olishga harakat qiladi-da. Shunaqa bo'lib qoldiki, shu mana kinoga 233 milliard pul ajratilyapti-yu. Естественно, sen ham studiyang bo'lsa, to'xta, men ham borib shu yerdan 1-2 so'm pul olay, men ham kino qilay, o'zimning pulimni qilgandan ko'ra o'sha yerdan pul olganim yaxshi-ku deb o'ylaysan. Lekin bu otkatnimasini ham ko'paytiradida возможностini. Ya'ni sanga deydi 2,5 milliard beramiz, 2 milliard ishlatasan, 500 million bizga. Unaqa ham bo'lishi mumkin. Endi mana bizga kichkina qo'ldan ishlaganmiz, shuncha birovga tuhmat qilib qo'ymaylik-ku. Unaqa ham bo'lishi mumkin-da. Xususiy studiyalar o'zini yonidan pul tikib, kino olib risa ko'p qilardi. Keyin orada prosta nima bo'ldi? Hamma narsa mana shu senzura sababchi bo'ladi-da. Filmlarni prav, anu nima deydi? Sen o'zingni studiyangga, o'zingni pulingga, o'zing kino oldingda, kep kinoteatrga qo'yish uchun prokatni udostoverenie berish kerak edi oldin. Usiz kinoni qo'yib bo'lmasdi. Prokatni udostoverenie olish uchun xudsvetga kinoni topshirishing kerak edi. Xudsvet xolasi o'tkazadi, xolasi o'tkazmasdi. A masalan, men ham joy to'g'ri kelmaydi, menga qanaqa bo'pti, bo'lmaydi bu kino deb o'tkazmasa, sen kak tadbirkor puling qo'yib ketadi. Keyin boray deysan-da, nima qilaman kino qilib deysan, nafik kerak bor deysan, qo'rquv bilan borasiz ularni oldiga. Ha, keyin mana o'zidan o'zi kimlardirlar zapretlarga tushib qolaverardi, esingizda bo'lsanglar. Hozir mana xudoga shukr zapret degan narsa faktiki yo'q bo'lib ketdi. Endi bunga Google ga rahmat deyishimiz kerak. Bor narsa. Masalan, nafs filmini oladigan bo'lsak, Farg'on Soyibov o'ynagan, yaxshi o'zini payti uchun yaxshi film bo'lgan, uni byudjeti ham katta bo'lgan. Chunki o'tta Shahzoda ham o'ynagan bilsanglar, Munisa Rizayeva u payt haligacha mashhur emas edi, Ulug'bek Qodirov o'ynagan, vashcha ko'p artistlar yig'ilgan, kapustnik bo'lgan, 100 ming dollar byudjeti ketgandi. Kinoni endi qo'yaman deganda Farg'on Soyibov zapretga tushib qolgan. Ya, kino qo'yolmaydi meni keyin. Ha, bo'ldi, to'xtadi. Vay bala. Ko'rsam, aktyor zapret tushganligi uchun nafs. Ko'rmaysiz. Ana oynada almashadiganmi? Ha. Anaqa Akbar Xo'ja Rasulov o'ynagan, nima bo'ladi? Cho'pon bo'ladi, orzu qilib o'tirsa shayton keladi deb aqtib kelizdi deb qoladi. Yoki mana masalan, Ada emas dada degan film bo'lgan, rejissor katta pul ketgan, uni ustozim olganlar meni, Maxtoxon. O'zbek filmga kirsam, bitta pavilyonni boshdan oxirgacha nimalar qurib, dekoratsiyalar qurib, prav bilmayman, Venetsiya qilib qo'yishganda, Parij qilib qo'yishganda ko'rsang, o'sha yerda hamma artistlar yig'ib zo'r kino olishganda, paxtirib obitasam zapretga tushib qo'ygan. Bo'ldi, kinoni chiqara olmaysan-da, 7 yil, 8 yil kinoni chiqara olmaganlar. 7-8 yil ichida уже zamon o'zgardi, aktualnost yo'q qoladi. U paytda eng zo'r kameraga olingan bo'lsa ham, 7-8 yil ichida eng zo'r kamera уже eski kamera bo'lganda, o'sha paytda olingan kamera maksimum masalan Full HD berganda, 7-8 yildan keyin уже 8K chiqyapti. Sani Full HD ham уже bo'l yemayapti-da, grubo говоря. Mana shunaqa momentlar rosa ko'p bo'lganda, частный studiyalarda bu masalan o'sha Ada emasda degi 150 ming dollarmi ketgan deyishadi-da. Bo'ldi, uxlandi bo'ling. Bu yerda o'zbek kinoning kinoprokatga o'zgartirilganligi shu talbiy ta'sir qilganmi yo'qmi? Bu vaqt oralig'ida o'zbek kinoni nima qilingani? O'zbek kinoning filiallari kinoprokat bo'lib qolgandi orada. Yo'q, yo'q, uni aloqasi emas. O'zi ftsiyola mana shu zapret sistemasi juda yomon ta'sir qilganda. Masalan, любой tadbirkor mana sanam pul уже to'xtadiysan-da, ya'ni og'zi kuygan qatuni ham puflab ichadi deydi-yu. O'ylasang, 100 ming dollar rasxod qilib, bitta kino oldingda, bilmaysan qaysidir aktyoring zapret bo'lib qoldi-da.
O tugadi kino. Hech narsa qila olmaysan. Lutchi bor, apteka ochamiz, choyxona ochamiz. Shundan keyin hech kim pul tikmay qo'ydi. Danun dedi, pul tikmay qo'ydi. Lekinki davlat o'zini beradigan byudjetidan olib kino qilish bigniroq bo'lib qoldi. Endi bu narsa ham yaxshi emas. Bu sog'lom raqobat bo'lmaydi. Hadi davlatdan pul olursang, uni qo'liga qarab qolasan. U aytgan narsani qilishga majbur bo'lasan. Endi hozir ko'z tegmasin. Sarpal o'zgarishlar bo'yapti. Bitta shu studiyalar boshqalar yana pul tikishni boshlashyapti. Endi o'zgarish bo'lardi. Yaxshi umid qilib yuramiz. Umr ham o'tib ketyapti. O'zi kinoladimi Ahad Qayum? Ahad Qayum vashi malajet. Men har doim aytaman, Ahad Qayum o'zbek kinosidagi eng aqlli odamlardan bittasi. Chunki rostdan PR qilishni biladi. O'zini puliga kino oladi. Tomoshabin yig'ishni biladi. Ha, o'zini qanaqadir komandasi bor, 3-4 ta operator, montajyorlar bo'lgan, zvuk zapisuvchi studiya qilib qo'ygan, bo'lganlar ish beradi. Ha, texnikalar olib qo'ygan, anaqa odamlarni ish bilan ta'minlaydi. Masalan, biror marta bo'lsa ham umringda eshitganmiz, Ahad Qayum kimdir pulini olib qaytarib bermabdi yoki pulini olib norozi qilibdi degan gapni biror marta eshitgansam men qidirganman nimadan portaldan uni nimasini xaritda qatnashganmi yo'qmi deb topolmaganman. Yo'q yo'q, unaqa joylarda mana chestniyda masalan. Ishini zo'r qiladi-da, shu ma'noda zo'r. To'g'ri, sifati saviyasi past bo'lishi mumkin-da, uni o'zi ham biladi, o'zi ham hech qachon mana shunday bo'lmaydi. Lekin odamlar ko'ryapti. Birinchidan odamlar ko'ryapti, ikkinchidan ha, masalan, san chunchingda, men chunchingdan bir so'm pul olmayapti. Qisqa o'zini yonidan qilyapti, iflos odamlarni ish bilan ta'minlayapti. To'g'risini aytaman, o'zbek kino qila olmaydigan ishni Ahad Qayum bitta o'zi qiladi-da. O'zbek kino qanchadan beri zapis qilib kinolarni chiqara olmaydi. Ahad Qayum bir yilda kerak bo'lsa 20-30 ta kino chiqarib tashlaydi-da. To'g'ri, saviyada farq bor, lekin ishbilarmonlik darajasida Ahad Qayum top. Ertaga bu saviyani ham keyin yaxshilab olish ham mumkin. Sekin-sekin bo'lar, xudo xolasi. Men ishonaman. Sekin-sekin borib, qachon mana nima deydi, smotribilni normalni kinolar qilishiga. Keyin nima narsa ham haligacha qolib ketgan, biror sanaga qarab kino unaqalar ham bor. 9-mayga qarab, voyenni 1-sentyabrga qarab yana u narsalar. Unaqalar bor, bor. Oldindan bo'lgan, hozir ham bor. Endi Hokimovani qaysi sanaga moslab oldi? Hokimova qaysi sanaga moslab? Yo'q, hokim almashgandan keyin tayyor bo'ldi, o'tgan yil tayyor bo'ldi. Ha, o'sha ajdodlar Qozoq kinosidan deysizmi? Akimat Kudasmotrovdan. Ha, qaraylar, mana shu Akimat haqida aytadigan bo'lsam, qarach bundoq bo'lgan. Kinoni men 2020 yilda olish boshlaganman. I bir 70% olib bo'lganman. Istesni ssenariy, ssenariy hamma narsasi bo'lgan. Shu oxirdagi massiviy sahnalarim qolib ketgan endi. Shu payt keyin COVID boshlanib qolgan. Oxirgi so'mka mana 19 martda bo'lgan ekan. Anaqaga 20 martdan kirganmiz, bilsanglar. Navruzdan bir kun oldin karantin e'lon qilindi. Navruzni ham to'xtatdi. Ana fayllarning chislosi bo'ladi-ku, 19-da ham so'mga qilgan ekanmiz. Lekin paqtirib koronavirus bo'lib qoldi, ish to'xtab qoldi, men o'zim kasal bo'lib qoldim, u bo'ldi, bu bo'ldi, cho'zilib ketdi. Ke Akimat qayga qarab o'tirdigan serial chiqdi o'sha payt. 21-da chiqdi. Vaq qo'yib o'tiribsizmi? Nima bo'ldi? Ibrohim aka direktorimiz Sarvar dedilar, siz bu qozoqlar yomon serial olib qo'yibdi dedilar. Nima siz taksis hokim bo'lib qolar ekan dedilar. Qaraq qilib dedim. Bilmayman, ko'ring deb bitta tashladilar. Bitta qarasam boshlanishi bir xil deb absolyutna. Qani ssenariyingiz nima o'qitilganmi ssenariyingiz nima bo'lgan? Yo'q, bu men to'g'risini o'ylashim bo'yicha tasodif deb o'ylayman. Chunki agar ko'rgan bo'lsangiz dalshi bo'ladigan voqealari absolyutna har xil. Bizda masalan o'sha sehr tufayli bo'lib qolsa, u yerda qanaqa bo'ladi? Orqasida hokim o'tirgan bo'ladi deb yomonlab ketganda, "O, aqllimisan, davada kelganda bo'lmasa, o'zing mana o'ningga ishlagin" deb turib, o'rniga qo'yib qo'yarganda. Fantasy emas u yoqda. Ha, bir ikkita seriyasini ko'rdim endi. Nima qilib ko'rmasam bo'lmaydi-da, qanchalikligini bilish uchun. Menimcha bu buni biz emas, ko'proq sotsiologlar o'ylash kerak deb o'ylayman. Nima sababdan O'zbekistonda va Qozog'istonda deyarli bir xil paytda, deyarli bir xil muammo haqida film chiqdi. Bir xil siyosiy voqealar da, da, da. Skarif su shun bilan bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman bu narsani. Chunki men ulardan o'g'irlamaganim prav железный бетон миллиард foiz uni 100 dan ortiq odam tasdiqlab bera oladi. Любой o'sha kinoda o'ynagan aktyor bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, любойdan so'rasanglar, ha, pandemiya sababli to'xtab qolgan. To'y 20 yil fevral martda olingan bu kino deb aytoladi. Endi ular bizani ssenariyini qattandir ko'rib qolib qilgan ham degan bu ham xom xayol. Skarif shu prosta o'sha fanda ham bo'ladi-ku, ikkita olim bir xil paytda radiojotda ko'p bo'ladi. Ha, ha, skarif shu shunaqa bo'lgan, chunki biz baribir mentaldan yaqinmiz-da bir-birimizga. Qozog'iston, O'zbekiston. Hokim haqida Qozog'iston oldin ham har xil kinolar qilgan-ku, bittasi o'xshab qolgan bo'lishi mumkin. Sakeni yozishadi kommentariyalarda, Sakeni ko'rmaganman, lekin tushunishim bo'yicha u ham umuman boshqa narsa haqida. Sake? Ha. Ko'rmaganman. Akimni ko'rganman. Akim degan kino bor, u ham yaxshi film, uni ham keyinchalik ko'rib qo'yganman. U boshqacharoq. Unda umuman boshqacha ekan. U yerda sevgi muhabbat bir yigit topib turib chetroq qozoq tilida natsizligi ruscha gapiradigan bo'ladi, bir narsa bir narsa yaxshi film ekan u ham. Lekin tasodif bo'lib turadi. Hokim bu xususiy kinom
hokim xususiy kirib topdi 100% xususiy kirib. O'tdanqa yo'q. O'zbek kinosi boshqa narsa. Siz jussamni aytayapmanda, ikkinchi seriyani ko'rgandan keyin ham davlat kinosida bo'lganimda. Menda ham to'g'risini tuyuldi. Birinchi seriyadan ko'rdimda qandaydir qiziqish dahshat berdi-da. Ikkinchi seriyasini ko'raman dedim. Keyin ko'rdimda, keyin ikkini ko'rgandan keyin yo'q ko'rim kelmay qoldi to'g'risi. Hokimiyat qanday ruxsat berdi misol uchun? Endi qolganini ham ko'rib qo'y. Ko'raman. Oxirgacha baribir fikr shakllanishi uchun. Bu xususiy kino, bunga Shukrli Isroilov birinchi o'rinda tepasida turgan odam. Shukr aka bilamiz, o'zi eskidan yaxshimiz. Sarvar bir kino qilmaymizmi, serial qilmaymizmi, ko'rsatuv qilmaymizmi deb yurardi. Men har doim aytardim, bo'ldi, yoki sponsorni topsangiz, soqasini topsangiz, bosmaramiz derdim. Kecha bir kun o'zlari aytib qoldilar. Chaqirib, sarob yoqqa dedilar, keyin anaqa-anaqa narsa qilamiz dedilar. Ruxsatlari chi? Sen u yoqni o'zim xotirlab, unaqa qilaman. Qoyilatdim-ku u yoqni, sen xotirlamagin dedilar. Bo'pti, xo'p, mayli dedim. Keyin shu bilan boshlaganmiz. Hokimiyatni bir kun o'zimga qilganmiz. Opchi planlarni ruxsatini so'rab, iltimos, mumkinmi olsaydingiz. Binoning ichidagi u alohida boshqa. Ha, binoning ichi anaqa Bektemirda olingan. Bektemir hokimiyatida olingan. Tashqi ko'rinishi o'sha opchi planlarni bir kun yakshanba kuni borib tez-tez olganmiz. Ruxsatini olib. Endi men ularga roliklarni qilib beraman, boshqa qilib beraman-da hokimiyatda o'zi eskidan roliklarni qilardim. O'shaning uchun u yoqdagi press slujbasi boshqasi bilan yaxshi tanishman. O'shaning uchun muammo bo'lmagan undan. Bo'tta tipa qarashni tushunishim bo'yicha ssenariyni yozilish tuzilishida hali ko'p ko'rganim yo'q. Men ikkita seriyani ko'rib aytib gapiraveraman mana bular. Maligan hozir chiqqanlarning hammasini ko'rdim. Yo'q, mana men bu yo'q ssenariy ketishini tipa tasavvur qilyapman-da. Yana tipa hokimiyat tomonidan qandaydir narsalar aholi tomonidan nimadir norozilik bo'ladi. Undan keyin hokimiyatni boshqa tomonni ko'rsatiladi, to'g'rimi? Hokimiyatda ham tipa o'zining problemasi ko'pligi boshqa tomonlarga. Endi ja propaganda emas ekan deylik, davlat pulim olgan bo'lsa, kanishda kimga kerak propaganda qilib, to'g'rimi? Propaganda bo'lmasa, значит, так tipa boshqacha nazar deb qarashimiz kerak ekan-da. Men birinchi propaganda bilet, what the fuck, ular Sarvar aka, shu toza bilet deb o'tirdim. Yo'q, propaganda emas, bo'tdi. Ko'proq shu nima deydi? Boshqacha nazarda tipa hokimiyat tomonidan, vot mana sistemani ichidagi. O'zi umuman olganda bu bizani bugungi kunimiz, bizani umuman jamiyatimizda nima o'zgarishlar bo'layotganlari, shularni hammasini ko'rsatishga harakat qilganman. Bu ani duh vremeni deydi-ku, qaysi muhitda, qaysi paytda yashayotganimiz. Chunki personajlar ko'p, yaxshisi ham bor, yomoni ham bor, o'g'risi ham bor, to'g'risi ham bor. Anaqani nimasi bor? Ruslarning bir maqolasi bor. Кольна зеркало пинать, если лицо кривое, да? Что на зеркало пинаешь, коль лицо кривое, да? Ya'ni o'zi umuman san'at bu jamiyatni yuziga tutilgan oynada, agar shuni ko'rib, kimdir qo'shnisini ko'rsa, kimdir o'zini ko'rsa, kimdir bir yoqtirgan yoki yoqtirmagan odamini ko'rsa, demak yaxshi. Har xil personajlar bor o'tdi. Kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas. Nu, shunaqa narsa qilish. Men lekin bitta narsani o'ylaganman, shu yerda kinoda chiqqanlarini hammasini ko'rdim. Hammasi chiqdi o'zi. Kecha ma, adashmasam o'xshaydi. Unda ko'rmaganman hali. Nima bo'lgan? Jurnalistlarni o'rni, pozitsiyasi menimcha juda oshirib yuborilgan deb o'ylayman. Pafos. Qaraylar-da, hozir men cho'kib harakat qilay. Masalan, uchun kinoda bu masalan refleksiya degan tushuncha bor-da. Bizlar o'zbekchasini qanday tarjima qilaman bilmasam. Yo'q, refleksiya qoladi. Refleksiya qoladi, ya'ni jamiyat atrofida yuz berayotgan voqealarni sen o'z tasavvuringda keyin o'ylay qayta o'ylasang, ijodga chiqarasan uni. Vot, men 2020 yillarda bo'lgan voqealarni menimcha o'sha qayta chiqarilgan bu Sarvar aka qanday ko'rgan. Ya'ni sen ayta olmaysan, oshirib yorgan, tushirib yorgan, chunki mana shu payt kimlargadir jurnalistlar qahramon edi, tanib ko'r. Shu payt odamlar kutardi. Ba'zilar kimlarda ishdan bo'shashiga sabab bo'lardi o'sha payt. Obro'z to'kilib ketishiga, boshqa bo'lishiga. Hozir davlat organlari qo'rqmaganda, haligacha qo'rqmaydi. Fikr ko'rmagansan-ku oldiga borib. Ну, нодер. Кирип көргөндүрмө, кайдан билесин? Йоп, прям мадиди. Э, өзүбүздү тебабыз. Йоп, өзү айтаман, эмас кандай айтышы мүмкүн 100% ишонч менен, алар коркмаган кимдер коркканды, чүнкү материал чыгып жатышы. Чүнкү мен ошо позицияда иштеп жүргөнмүн, жооп. Иштеп жүргөнсөн, хоп, иштеп сайт, бутун ар бир тазма жанжалашып чыкмагансан. 2020 yillagi bo'lsa, undan oldingi jurnalistika haqida bo'lganda, конечно. Запрос журналистик кемепти бу билан, да? Учурчада ҳам журналистика нормально ўсиб қўйди-да. У типа биз шунинг учун ҳам сал бошқачароқ қаратган бўлиш мумкин, мумкин тушуниш керак-да, чунки 2020 йилда олинган бўлса, у ссенарий ҳам олдинроқ ёзилган. Бу журналистика ин туғилатган пайт бўлган, анақа хаос бўлиб турган пайт бўлган, уни нормал тушуниш керак. Ўзимдан олганда бу фильмга чисто нима деди? Ишга қарагандай қараш керак-да. Тадбиркорлик
faoliyatini ham qarasa bo'ladi-da. Kinoga har doim faqat g'oyaviy nuqtai nazardan qaravurish kerak emas, avtor nima demoqchi bo'lganini urish kerak emas-da. Avtor prosta soqqa qilmoqchi bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Va bu normal holat, bu yomon narsa emas. Masalan, film qilgandan keyin faqat ichingizdagi dardingizni gapirmaysizmi? Timbo'li o'zingiz yoningizdan pul rasvot qilyapsizmi? Pul jigardami? Pul chiqarishni o'ylashingiz kerak-ku. U film zabrida tushib qolmasligini o'ylashingiz kerak. Ertaga boshingizni tayyorsinmasligini o'ylashingiz kerak. Mana shunaqa joylarni hammasini hisobga olasiz-da. Lekin baribir asosiy maqsad sotish bo'ladi. Hozir shuning ustida ishlayapmiz. Masalan, ko'z tegmasin, anaqasi nima deydi? Xato bir texnik jihatdan yaxshi olingan-da. Ovozi, kartinkasi, o'sha 5 ga, 7 ga, 8 ga boshqasi hammasi joyida. Shuni hisobiga masalan, hozir uni normalni sotsa bo'ladigan ahvolda. Shuni harakatidamiz o'zi, to'g'risini aytsam. Qanday ekan bizada shu donat sistemasi o'zi umuman bizga juda doim qiziq bo'ladi. Obuna. O'z qanaqa bo'ldi mana? Film tayyor bo'ldi, ha? Film tayyor bo'lgandan keyin uni sotishim kerak-ku, pul qilishim kerak-ku. To'xtatdim-u, qatta pul qilaman dedim-da, treylerni qildim-da, qo'ydim. Qan nima bo'lar ekan, kim nima der ekan dedim. Trailerni qo'ydim, yo yaxshi, yaxshi qabul qilishdi-di. Keyin kakras shu Vox platformasi u yerda tanishlar ishlaydi. Ancha yildan beri taniydigan tanishlarim. Telefon qilishdi, "Aka, kelinglar, gaplasha olamiz" dedi. Ammo bordim. Borsam shu saydak bor, davlat, xazinaga degan odamlar bor, men ularni ancha yildan beri, bir 10 yildan beri taniyman. O'zim san sohada bittasi rejissor, bittasi aktyor, bittasi montajyor. Yo, bu nima gap, nima hosilatsang, mana mana shunaqa Vox degan bir platforma qildik. Sekin-sekin ishlatamiz deydi ishda. Hali o'ziga yarasha kamchiliklari bor deydi ishda, lekin xudo xolasa maqsad yaxshi narsa qilish. Ko'p filmlar bo'lib ketmasa ham, kamroq bo'lsa ham, no eksklyuzivni yaxshi-yaxshi narsalarni nima qilmoqchimiz, taqdim qilmoqchimiz. Plus o'zimizni film ishlab chiqarmoqchimiz deb aytishdi. O'zining kontenti. Keyin yaxshi, xo'p, malayiz dedim, nima desam, shu bizdan qo'ying deb, bizga ham plus bo'ladi dedi, nomimiz anaqa qiladi, odamlarning mana quloqiga eshitiladi, skachivit qilinadi dedi. Plus biz bu yo tarafdan yordam beramiz dedi, shu chiqishiga, boshqasiga, piratlikka qarshi kurashga, u yo buyolariga deydi. Ancha yildan beri bir-birimizni tanimiz, bo'pti, mayli dedi, gapimiz bitta joydan chiqdi, kelishilgan summaga bo'ldik, rozi bo'ldik, film qo'ydik. Ko'z tegmasin, yaxshi. Masalan, aytmoqchi bo'lganim, o'sha prilojeniya App Store'da 170-o'rinda turardi skachivanie bo'yicha O'zbekistonda. 2-o'ringa chiqdi. Yo'q, ha. 1-o'ringda TikTok. TikTok'ni endi slishkim ko'p odam skachivadi. Ha, u TikTok. Qancha vaqt ichida? Film chiqqandan keyin bir 4 kun, 3 kun ichida. Dahshat. Masalan, uluvchi vashik otdi nima-da? Ular voy shun xursan. Voy, gap yo'q deb biz bilan bergan pulimizga vashik rozimiz yoki gap yo'q deb otdi, ular ham xursan. И кейин приложение orqali ham odamlar normalni pul to'lab ko'ryapti. To'g'ri, o'ziga yarasha qiyinchiliklar bor, chunki bizda birinchidan pul to'lab o'zi kino ko'rishga uncha o'rganishmagan odamlar. Kinoteatrga borishdan tashqari demoqchiman-da. И плюс bizda baribir juda ko'p odam chetdan ko'radi, shu chetdan pul to'lashga ozgina muammolar bo'yapti. Endi shularni xudo xolisi to'g'rilashyapti, balki podkastimiz chiqib. Lekin baribir to'g'rilab bo'lishar ham. Sotib olib o'zbek kinoni ko'rishganimdan to'g'risi, vaxshi bir ichimdan xursand bo'ldim to'g'risida. Yo'q, yomon emas. 10 mingtadan ko'p odam masalan sotib olibdi. Bu dahshat. Lekin men shaxsan o'zimga tema aktualligi qiziq bo'ldi. Ya'ni treylerni ko'rdim, hozirgi bari 2020 da olingani bilan jijik ko'p nimalar o'zgarib tashlamadi-da. Ha. Qaysidir ma'nodagi aktualligini yo'qotmagan. Bir xil hazillar-ku, umuman hayotga ko'chib qoldi. Masalan, ana besh yog'och, besh qayrag'och ko'chalarida chiqindilar bilan muammo bo'ldi. Nima qildinglar? Siz ko'chalar nomini o'zgartirdik. Olti qayrag'och va olti ariq ko'chalaridan hali muammo shikoyat xati kelib tushmadi degan gap bor edi. U prost hazil edi. O'sha ideyada qo'ygansiz. Ajrimlar kamaytirish uchun. Ajrimlar kamaytirish uchun ko'cha nomini o'zgartirdik degan chiqdi. Masalan, unaqa momentlar ko'pda edi. Buldozer. O'shaning uchun qo'yasan. Lekin yo'q, ko'stemasin yaxshi. Odamlar sotyapti, pul to'layapti, prilojeniyani skachivaniyasi oshyapti. Bugun ko'rishdim, ular ham xursand. Yana boshqa o'zini kontentini chiqarmoqchi. Yaxshi-da. Hozir birinchi paydo bo'ladi. Ha, birinchi gapimizga qaytadigan bo'lsak, faqat borib davlatdan qachon pul berar ekan debmasdi. Vox ham tepasida, masalan, hech qanaqa davlat tashkiloti yo'q, tushunishim bo'yicha. Xususiy investorlar shu ish bo'lsin. Ha, harakat bo'lsin, pul bo'lsin, qilishyapti. Endi bitta narsasi bor, o'zi aslida biz kallani ishlatmaymiz-da. Mana shu film bor-ku. Mana Vox masalan chiqardi, o'zida qo'ydi, o'zida odamlar ko'rdi. Mayli, ko'rganini hisobiga byudjetni adbit qilish mumkin emasdir. Lekin siz yaxshi film agar yaratgan bo'lsangiz, hech bo'lmasa shu texnik jihatdan yaxshi film bo'lsa, uni bemalol sotsangiz bo'ladi-da. Hozir masalan televideniyega
boshqa platformalarga ham sotsa bo'ladi-da. Masalan, anaqa bor-ku, igra nima edi? Igra kalmari. Kalmar o'yini. Ha, kalmar o'yini. Netflix uni oldindan pul berib, ssenariysini bizga beraymiz, o'qib chiqaylik, bo'ldi, aka qachon zoomga qilasizlar demagan. Tayyor. O'sha bratanlar o'zi 7 million dollargami shu kinoni qilishgan. Tayyor bo'lgandan keyin, yaxshi bo'lgandan keyin Netflixga uni ko'rsatishgan va ularni addel bo'ladi-ku, shu anaqa kontent qidiradigan. U ko'rib, "O, bizga yoqdi, davay sotgin" deb turib 21 millionmi, 25 millionga sotgan. Keyin uni o'zida qo'yib turib, biznes bo'ldi-da, 1 milliarddan orqasidan topdi. Ijodkorligi ham normalmi-da, 7 million rasxod qilib 25 million pul olasiz. Yomon emas-da. Bu qorni yoriydimi? Dahshat rasxod. Baribir o'zini kuchi bilan u hech qachon butun dunyoda eng prosmotrivli serial darajasiga olib chiqa olmasdi. U distributor shart. Ha, Netflixda shunaqa imkoniyati borki, shu serialni butun dunyoga nomer 1 qilib qila oldi. O'zi lekin bu ishni qila olmasdi shu koreyska kompaniyaning o'zi. Lekin koreyska kompaniya uni orqasidan zaten nomini chiqarib oldi butun dunyoga. Aktyorlar tanilib ketdi. Masalan, o'sha serial ham, bo'lmaysan gapingni. O'sha serialni ham oladigan bo'lsak, sverxyestestvenniy hech narsasi yo'q. Janrda qayta u janr oldindan bo'lgan. Hamma biladi o'sha deydi. Orolga tushib qoldi. Karalevskiy bitva deydi bu narsani. Karalevskiy bitva degan narsa sen animechi bilasan, Takeshi Kitanoni kino o'ynagan, rejissyor boshqa biroy edi. O'sha kino bor. U oldindan bor janr. Просто bu kino любой davlatdagi любой odamga tushunarli bo'lgan mavzular haqida gapiradi. Asosiy muammo nimada? Pul yo'q. Pul yo'q, butun dunyoda pul yo'q-da, любой odamda. Kapitalizmda problema chasing ko'rsatdi. Ha, masalan, O'zbekistonda ham pul yo'q odam bor, Amerikada ham pul yo'q odam bor, Afrikada ham pul yo'q odam bor, Fransiyada ham pul yo'q odam bor. To'g'ri, uni muammosi senga yaqin. Puli yo'qligi, qizi bilan ko'risha olmayotgani, farzandi, butun dunyodagi bor mavzularda. E haligi joyga tushib qolibdi-ku buni. Oson, deyman, tepada katta qilib pulni ko'rsatib qo'ygan. Jinni ham tushunadi-da. Bunda idish ichida pul turibdi, son turibdi. Bu jinni ham biladi, "O, bu yerda ko'p son, ko'p pul" deydi. Ming so'mlik bo'lsa ham ko'p-da, u yerda ko'rib tursan-da. Bizani ming so'mlik pullarimiz bo'lsa ham ancha-muncha pulligini ko'rib tursan-da. Ikki bo'yotgan o'yinlarni qaraganda, oson o'yinlar, deyman, arqon tortish. Tupu yem çünkü ne derken tartışıldı. Hiç joy yok değil ona. Ana çıstı uydu kağıda mesti ana otur. Gazudarstı ete yok tu ates kaza alsu otur bili doğru on torma da on beş metre diyor ancak on sekiz idi mesti. O adi nersa. O şanı xsabdan yip gitti değil ki ne. O zı yaman ki ne mesti aşkın öyle ki prem ona kavide iş işinde kış nersa siyor di. İ ana kası vizual çırayla çırayla o şanı nima deydi ani kiyimlari formalari esda qoladi-da baribir bitta ko'rganingda o'q desan esingda qoladi degan situatsiyaga kiritib qo'yadi situatsiyaga shularning hisobiga bu biznes o'zingiz boshlab qo'ydingiz Koreya so'z kino industriyasi misol uchun men bittasam balki noto'g'ri o'ylarman biz noto'g'ri koreys kinolari seriallarni ko'rib qo'yamizmi oldin shunaqa bo'lgan chunki men televizor bo'lgan paytda ko'rgan kino koreys kinolarim bilan internetga kirib tam odamlar o'qib topgan koreys kinolar umuman farq qiladi kartina jihatdan mavzu jihatdan ilularda hech televizor uzatish xatomi yoki uzatishgan men bilmaganman bitta serial ikkinchisi porno yo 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 koreys kinosi vashe zo'r deyman o'zi hamisha va har doim studentlarim biladi koreys kinoni hali bumi boshlanmasidan oldin ponjun xola parazitlari chiqmasidan oldin har doim aytardim koreys kinosini ko'rlaring dedi chunki ponjun xola men birinchi kinosidan kuzataman-da Vospominaniya ubistvi degan kinosi bor ko'ringlar eti shedevr parazit ham zo'r kino lekin Vospominaniya ubistvini oldi parazit biring два шага назад да Koreya kinosi o'zi juda ham zo'r, juda ham kuchli, juda ham chotki. Endi men sen aytayotganlaring televizorda ko'rganlaringni aytasan-da, ya'ni tangi bilan aytasan, qalbim chechagi u yo'q bilan aytasan. Bu seriallarni bizanikilar olishining birinchi sababi chista televizorni siyosatiga to'g'ri kelishi. Chunki o'tdi slishkam ortuvchi masalan nasiliy sahnalari yo'q, tam seks narkotik rollari yo'q, bu narsalar yo'q-da. Chisto o'sha bo'yotgan voqeasi sujeti bizani nimamizga, mentalitetimizga to'g'ri keladi. Kattalarga hurmat bor. Ha, yashi, ustoz shogird. Ha, ustoz shogird bu narsa. Ikkinchi tarafdan mana bilasizlar, oldin davlat boyishi uchun boshqa bir davlat hududini bosib olish kerak bo'lganda, kolonializm bo'lgan. Ya'ni siz qancha yeringiz ko'p bo'lsa, shuncha ko'p dehqon ishlagan, shuncha ko'p hosil bo'lgan, shuncha ko'p soliq sizga kelgan. O'shaning uchun bir davlatlar boshqa davlatlarni borib bosib olgan. Bu normallik holat bo'lgan o'rta asrlar uchun. Hozir biz yangi zamonda yashayapmiz. Bu neokolonializm deydi. Ya'ni baraka topkor madaniyat orqali boshqa davlatlarni soqasini olish, qo'pol qilib aytganda. Va Koreya kallasi ishlab, mana shu tarixiy seriallari bor-ku, Jumong, Pumonglarni tekinga bergan.
tekinga tekinga bergan kerak bo'lsa o'zbekchaga dublyaj qilish uchun ham pul bergan. Kelganda aytgandigan bizdan zo'r serialimiz bor degan 100 ta seriyali degan 1 soatdan degan efirlarni to'ldirish uchun degandi. Kerak bo'lsa pulini ham berib turib, o'zbekchaga tarjima qilinglar deb qo'yinglar degan. Nimaga? Zato uni hisobiga odamlar milliy qahramon kimidan isan desa Jumong. Jumong deb javob beradi. Koreya haqida tasavvuri bor. Koreya haqida tasavvuri bor. Yana seriallar kelsa ham sotilishi ham yaxshi bo'ladi. Umuman Koreya sistemasiga, o'zining tushiga, mentalitetiga bo'lgan qiziqish paydo bo'lishi kerak. Bu to'g'ri-da, ya'ni Koreya hukumatini kallasi ishlayotgani, to'g'ri ish qilayotganidan. Chunki bugungi kunga kelib turib, Koreya eng burni razvoyishi ekonomika miri ekanda, eng tinch rivojlanayotgan ekonomika. Ha, baraka topgan. Eningdagi kiyiming Koreyaniki bo'lishi mumkin. Ko'rayotgan kinoing Koreyaniki bo'lishi mumkin. Eshitayotgan musiqang Koreyaniki bo'lishi mumkin. Yurayotgan mashinang Koreyaniki bo'lishi mumkin. Ko'cha chiqqan xunday tiqilib ketdi. Nima qilib qaraysan? Hammasi Koreyanikida bu. To'g'ri, mana mana shunaqa yo'l bilan Koreya o'zini madaniyatini yoyibdi, soqqa qilibdi. Shuning uchun ijodni qo'yib berish kerak-da. Mana BTS haqida bilasizlarmi? BTS 5 yil ichida 30 milliardmi pul Koreyaga olib kelibdi. Zavoddan ko'proq olib kelgan qisqasi. To'g'ri tushunmasa, mana sen BTS 30 million 20 ham bo'lishi mumkin, adashayotgan bo'lishi mumkin. Garchi 5 yil ichida yo 20 milliard deydi menimcha, sal 30 deb uvoqmi qo'yardim, o'zbekchilik qursa. 20 milliarddan afigitinlik katta pulda, masalan 30% sotini 20% 30%. To'g'ri, mana BTS 5 yil ichida o'sha 8 ta bo'lar shunday etib, bizanki bilan yoqtirmaydi, kezim deydi, xonasi deydi, u yo bu bo'lishi mumkindir. Mayli, uni orqasida to'g'ri katta komanda ishlar, no xop, umumiy hisobda 1000 ta odam ishlar BTS orqasida. To'g'rimi bo'lishi mumkin? Stilistiyu, ana xoreografiyu, balobatlarlarni qo'shsang. Koreya iqtisodiyotiga 20 milliard pul olib kiryapti. Bratan, o'ylayapsanmi? Toshkent shahrining byudjeti ham buncha emas-ku, ana yillik aylanma. Mana Spotify'dan eshitasan, klipini YouTube'dan ko'rasan, albomini sotib olasan, nima merchini sotib olasan, bo'ldi pul kelaveradi-da. Baba Afterski Prova Koreyadagi o'sha qanaqa deb firmada-ku, to'g'rimi? Franchayzing chiqarilgan firma bor. Butun dunyodan zakaz qilishadi. Bo'ldi pul kelaveradi-da. Bitta BTS o'zi 20 milliard pul olib kiryapti. Bizda shunaqa biznesga qaramaydi-da, bizda aytadi, bu nimani o'zbekchiligimizga to'g'ri kelmaydi, nimani o'rgatyapti, nimani beryapti, maqsad madaniyatimizda. El to'g'ri kelmaydi, nima endi 8 ta bola chochini o'stirib olib, likkillar o'yini yuribdi, shu ham guruhda. Nima bo'ldi? Sen kimsan, sen o'zi Amir Temur avlodi bir narsalar deydi. Men aytmoq, bizda ham 8 ta bola chiqib turib, unaqa ashula etsin demoqchi emasman bu bilan. Prosta chiqsa ham nima qilibdi? Просто tinch qo'yish kerak odamlarni, ijod qilsin. Любой bitta ijodkorni ota-onasi bor, qo'ni-qo'shnisi bor, mahalla ko'yi bor, u ham jin emas, bir oshirib yuborib bir narsa qilmaydi. Chunki ertangdan chiqmas qarindoshlar bilan deb stol atrofida yig'ilishi bordi. Jim o'zi bitta amakisi aytdi, "Quvonch, nima ish qilib yuribsan?" deydi. Jim bo'lsa. Shartda oyisga so'ng yaqin uyga olib kelganman. Normal ish topsang bo'lmaysanmi degan. Ha, yasha. O'shaning uchun jay hech kim oshirib yubormaydi, men insoniyatni nimasiga ishonish kerak deb o'ylaymanda, ya'ni sazidatilnik yaratuvchilik potensiali. Ha, yasha, bilar ekansiz. Bunyodkorlik, ma'naviyatchi bo'lib qolaman. Maladiz, maladiz. Shu sajdatilni nimasiga potensialiga ishonish kerak-da, tinch qo'yish kerak. Tinch qo'ysa, normal, o'zbek juda ham talantli xalq. Juda zo'r zo'r narsalar qila olamiz. Prosta tinch qo'yish kerak, shu. Ha, masalan, Gurolo normal serial qila olardik. Bo'lishi mumkin edi, Gurolodan qilsa bo'lardi. Masalan, qabr sahnalari, keyin qahramonlik. Ming yil oldin yozilgan zo'r epos-da, uni butun dunyoga yoysa bo'lardi masalan. O'yin qilsa bo'ladi uni. O'yin qilsa bo'lardi zo'r qilib. Juda ko'p bizda unaqa qahramonlar ham, obrazlar ham, asarlar ham normal, prosta qilyapti. Qilish kerak, tamom. Yana bitta misol aytsak, Kuntug'mush bilan Xolbekka tushida ko'rib uzuk taqishini, uni bir ham romantik kinoni etologga aylantirsa bo'ladi-da. Ay, yo, unaqani o'zidan-a, Alisher Navoiyning Hamzasini o'zidan qanaqa veliki narsa yaratsa bo'ladi. Yo, masalan, xuddi shu Kuntug'mush Xolbekkan serialda Your Name bor-ku, Makoto Shinkai degan emas. Xuddi shu serialda tushida qayerlarda ko'rishadi, tanasi almashib qolar, boshqa bo'ladi-ku. Da, вот, qancha odam ko'rdi, qancha tarqaldi u narsa. Bizda ham pashta shu o'xshash sujet bor. O'shaning uchun ishlash kerak, ishlash kerak. Sotish kerak. Nega hozir masalan kinoteatrlarga borsak, o'zbek kinolari yo'q? Endi masalan nega o'zbek tilida kino? O'zbek tilida, o'zbek kino вообще yo'q o'zi. O'zbek tilida. Ha, masalan, nemis tilini o'zbekchaga tarjima qilishmaydi yo bu yo'q. Tarjima qilishmasligi ham nimaga o'zbek kinolari yo'qligi ham, ya'ni o'zbek tilida kino ko'rish umuman yo'q demoqchi emasman, bor, kam. Faqat rus tilida, rus tilida kino. Rahmat, o'shalar bor ekan ham. Rus tilini ko'rishga. O'zi umuman. Endi to'g'ri, bu sistema ishlamasligidan dalolatdi. O'zi aslida qanaqa bo'lish kerak? Mana masalan chiqdi-a, Mstitili. Bizda rus tilida qo'yiladi-da, bor ruschada ko'rasan. O'zi aslida
O'zbekiston bilan ham ular qanaqadir bir shartnoma qilib qo'ygan bo'lish kerak edi. Endi ular kelib turib O'zbekiston sizlar bilan shartnoma qilaylik demaydi-da, O'zbekiston chiqish kerak Marvelga. Akalar, biz g'ururlimiz. Biz mag'rurimiz-da o'zimiz chu kelish kerak. Qozog'istondan sotib olamiz. Sagini o'zi kelish kerak edi. Akasalonlik yaxshi ishlar turib o'zbekcha iloji bo'lsa gapirish kerak, keyin bular mayli bo'lib to'ylab ko'ramiz deyish kerak edi. Achiq, etmay qara, xudo xaring bergur bizda. Mana katta bozor, salkam 40 millionlik aholimiz bor. Kinoni bizga bersang tarjima qilamiz deb turib o'zib industriyani yo'lga qo'ysa bo'lardi, kinoteatrlarni ko'paytirsa bo'lardi. Kinoteatrlar ham kamdi. Masalan, Toshkentni o'zida ham qancha 3 millionlik aholi bor joyda, bilmayman, 30 ta ham kinoteatr chiqmaydi. Viloyatlarda bittadan bor, viloyat markazlari. Masalan, Xorazmda ham bilaman, bittagina kinoteatr bor. U ham madaniyat boshqarmasiga tegishli bo'lgan. Endi O'zbek kino o'tdi, madaniyatga. Surxondaryoda kinoteatr bormayman, bilmas ekanman. Kirsangiz, o'z xohlagan kino qo'yib beradi. O'zi kinoteatr qanaqa bo'lish kerak? Sen uyingdan chiqib pishkom yurib, 10 minut pishkom yurib kinoteatrga yetib borishing kerak-da o'zi aslida. To'g'ri, kinoteatrga borish bu qanaqadir, vau, qachon kinoga boraman bo'lish kerak emas. Endi uyda o'tirib ham, ketdi kinoga turib, qotiling nima bo'ling, nima akin, nima kinim, sining olib chiqib ketishing kerak-da. 10 minut pishkom yursang, normal kinoteatr bo'lish kerak. Bu sovetskiy merosga teskari bo'lsa kerak, chunki men ota-onam aytib berishardi, madaniyat o'sha nodir aytgan joyga borib, ana Diskora qosini prem 7 marta qayta borishganmi kino ko'rishgan ekan. Endi kino qo'yib bo'ldi ketgan kish, kechqurun yoshlar yig'ilib, talpa to'la odam anshlak, mana endi kino ko'rishgan ekan. O'sha aytganda qanaqadir o'zgacha bir voqea kerakda borish kerak. Ertalab kincha kinoga yomon talab ko'p. Anaqa qipta kinosi bordi o'zbeklarning. Mirza o'ynagan kinosi bordi. Hincha kino bering dedi. Hincha kino yo'q, italyancha anaqa kino bor dedi. Ko'zlarim yo'lingda. Ko'zlarim yo'lingda dedi. Yo'q, ingliz kinolar men adam rahmatli kichkinalarda kinomexanik qilgan ekanlar-da endi yozda soqqa topishcha. O'shanda aytardilar, kinoni kerak bo'lsa otini o'zgartirib boshqadan qo'yib yuborardim deydilar-da. Biz tanso diskoni qo'yar ekanlar-da 2-3 marta yangi kino yo'q-ku. Mitxoning sarguzashtlari turib qo'yib yuborar ekanlar-da. Odamlar ham kelib, "Bo'pti mali, hech narsa yo'q" deb ko'rib o'tirishar ekanda. Ya men dadam shu kino universitetida ishlaganlar, 30 yil ishlab pensiyaga chiqdilar-da. Kino mexanik bo'lganmilar? O'zbekda, o'zbek kinoda ishlaganlar, Qashqadaryo bo'limida. Ha. I o'shanda oldin aytadilar, o'sha vaqtlarda 90-2000 yillarda odamlar talpa-talpa bo'lib yig'ilardi deydilar-da, bitta kino ko'rish uchun. Hinchami, boshqami? Juda tiqilib ketardi. U bayram bo'lgan kino kelganligi. Netflix'da kino poyskan bordi, uyda o'tirib ko'rdi. Ha, prosta zamon o'zgardi. Oldin uyingda o'tirib kino ko'ramasding-da. Men sal ju tug'ilganingda kanal ko'p bo'lganda, men kichkinaligimda 4 ta kanal bo'lardi. Men jumongni ko'rardim. O'ylasam 4 ta telekanal bo'lardi, demi, kichkinaligimda. Uni ham 3-tasi abedgacha ko'rsatmasdi. Abeddan keyin boshlanardi. Ertalabdan qo'ysang faqat O'zbekiston telekanali bo'lardi. U ham shu chisti bilmayman axborot u yo'q yo'q bo'lardi. Bu yo'q edi telekanal. Parabolistika antenna, kabelniklar keyin paydo bo'ldi. 5-ta kanallar. Ha, men adashmasam bir 5-mi 6-nchi sinfga o'tganimda kabel paydo bo'lganda Nickelodeon degan kanal chiqqandi, diski kanaldi. Men miyam portlab ketgandi. 3 oy kanikulda ko'chaga chiqmaganman, televizor tagida yotganman men. Shunaqangi ko'rganman, chunki o'ylayapsam 4 ta kanal bo'lganda, umringda de, qo'yotdi, 100 ta kanal bo'lib qoldi. Plusini faqat multi beradigan kanal bordi. Men esimda bor, Uchini istoriya degan multili bo'lardi biz kichkinaligimizda. DuckTales, boshlandi. Yakshanba kuni ertalab shuni 8 da turib ko'rardik ekan bilan. O'ylasam, shu multini ko'rish uchun yakshanba kuni 8 da turardik. Chunki sen u multini agar yakshanba kuni 8 da ko'rmasang, bo'ldi, hech qachon ko'ra olmasding. Bo'lmoq qolar seri. Ha, qadr bor. Qadr bor. Hozir masalan qadr qolmaganda, bo'ptiskacha tiqib olaman, keyin ko'ra olarman, YouTube ga chiqar, o'tbotik chiqar, bir narsa deysan-da, oldin u payt unaqa narsa yo'q edi. Mana shu efirni mana shu ketgan kuni ko'rsang, ko'rding, ko'rmasang, bo'ldi, hayoting davomida hech qachon ko'ra olmasding. Bu seriallar bo'ladi-yu, mana shu serial qo'ygan kuni butun shahar ko'chalari jim bo'lib qolgan deydi. Maktabdagilar shunaqa bo'lardi. Mahallada hamma yig'ilardi. Paxtim serial boshlanardi, Esmeralda bo'lardi, Dikay Roza bo'lardi. Yana bir narsa, bu mahallada hech kim qolmasdi, bombosh bo'lib qolardi, hamma uyga kirardi, serialni ko'rardi, keyin hamma chiqardi, gaplashardi. O, ko'rding, nima bo'lar ekan keyingi seriyada? O, odam bo'lardi. Eslayman, O'zbekiston kanalida Doctor House qo'yilishi boshlaganda, bilmay qayta qo'yilganmi yo'qmi? Qisqasi, o'shan abet hamma plan Doctor House'ga o'xlangan bo'lar kerak. Doctor House'ga ko'rilish kerak. Lekin Doctor House'da ovqatlanib ko'p bo'lmasa kerak. Yo, biz ko'rardik. Keyin bitta bir xil tipdagi odamlar bo'ladi-da, san'atni rost mana ishqibozlari bo'ladi-da.
bizda bitta shunaqa tanishimiz bor-da, 90-yil, 2000-yildan keyin yo birorta kinoni ko'rmaydi, tanimagan, tanimaydi ham, musor deydi biladi masalan. Ko'p kino haqida gapirsak, o'tgan safar kommersiyani xet qiladi, kommersiya kino. Masalan, kim u hozir kim haqida gaplashyapmiz? San'atshunos o'zi. San'atshunos. Masalan, men ko'ramanda eski kino, da, klassika, men bir xil payt ko'raman klassika to'g'risi, jaydar bo'lsam ham klassika ko'raman. Klassika qandaydir mana miyam yetmaydi deb o'ylayman nimagadir yoki men tushunmayman rostdan yo rostdan tushunarsiz olingan deb o'ylayman ko'rmayman lekin hozirga masalan nash parazitlar koreys kino bor yotib olib ko'ramanda koreys kino pasi juda ko'p kinosini ko'rib tashlaganman lekin eski klassikaga kelganda pazo biroz rangsiz bizda dialog yo'q kinolar bor daje da zo'r dialog yo'q lekin kinoni qanday dialogsiz men tasavvur qila olmaymanda klassika deganda nima nazarda tutasan sovetskiy klassikami o'zbekskiy klassikami klassika ham klassikadan farqi bor deb Tarkovskiy Bergman Antonioni Gianluca Donelli qara o'zingni majburlab ko'rishing shart emas masalan aytishadi-yu Tarkovskiyni ko'rish kerak Bergmanni ko'rish kerak deydi-ku rejissor bo'lsang kinoga qiziqsang ko'r Bitti ki nasıl açma olsa kor. Ha, Tarkovski kimliğini bilişin gerek. Tarkovski degen yivleyini nimeligini bilişin gerek. Ha, kor gende kaysi kin olsa. Sinopsisini başkasını okuyun. Gende uzinge en yakın roba gende bittesini talep kor. Şu adamın icadı hürmeti ahir geçe korup koyuş kin ona. Çünkü o kinoga 2-3 yıl umurunu sarflayan boladı. Sen bir yarım saat vakti ne ayaman korup koy. Lekin uzinge mecburla buna bütün filmografiyasını korup çıkışın şartmaz. Yesli eti nitvayo. Yesli agar ketmeyetken bozu uzinge mecburlama. Zasim. Lekin bilib qo'y. I qanaqa Tarkovskiy yomon deyish endi bu savodsiz odamning gapi. Tarkovskiy yaxshi, faqat men qabul qilmaganman. Menga to'g'ri kelmagan. Desang, eta normalni hech kim qabul bo'lish kerak emas. Masalan, men ham studentlarimga aytardim-da, "Voy, xudo xayring bergur. Italyanskiy neorealizmni ko'rib qo'y, Novaya Valnani ko'rib qo'y, fransuzki, Bergmanni obязательно ko'rib qo'y. Hamma kinosini ko'rma, sevib tashama. Sevimli kinoing qaysi desa, Sidmay Pichat deysing shart emas. Ya, vot mana ko'raman men Tarkovskiyni Ivanni bolalik degan kinoni ko'rdik-da, men bilan birga tushdik. Men tushamanda Joza fikniya bilan uxlab qoldim o'rtasida juda kim bo'y aytibdi sen tipa chumosan tushunmaysan g'alchasan Tarkovskiy endi tushunmaysan sen olamasan gaplashmaysan deb haqorat ketgan. Yo, shular haqorat ketyapti-da. Men keyin o'ylayman yana qayta ko'rdim-da keyin kinoni. Sen haqorat qilsang Tarkovskiyni sevib qolmaydi deb baribir chunki-da. Men qani qayta ko'rdim yana qayta ko'rdim men hech narsani tushunmayman. Sal o'zgarish bo'ldi lekin vao deydigan narsa bo'lmadi menda qandaydir. Ivanni bolalik degan kinosi boshqa kinosini ko'rgan. Bu birinchi kinosi, birinchi kartinasi, lekin velika kartina chunki debyutni kartina bo'lib turib, Venetsiyada главный приз olganda u. Venetsiyadagi festival bor-ku, o'sha yerga yuborilgan kinosi, bechara o'zi ham bormagan, kinosi yuborilgan, o'zi uni boshqa rejissor olishni boshlagan uni, keyin u ishni eplamagan, eplamagandan keyin haydab yuborishgandi, bahkagin sen institut bitirsan-ku, keyin mana shu kinoni olib qo'ygin deyishgan. Yo'q, boshqatdan olgan, hamma olingan materialni yo'qqa chiqarib tashladi, boshqatdan olgan. I Venetsiyadagi festivalda главный приз olgan, o'sha chiqqan yili. Haqiqatan bu mushni kartina, nimaga yoqmagan, bir narsa deya olmayman. Qarang, Salom aka, nima tushunmayman. Lekin eng zritelskiy, eng smotribilni kartinasi shu, chunki qolganlar da uju undan berib tashlaganda yana ham murakkablashib ketgan. Bu eng zritelskiy narsa. Qaradak bar, xo'p, True Detective, Nasa Detective seriyasining yoqqan, prem kayf qilgansan, to'g'rimi? Qarang, sog'ishdi, Nasa Detective hozir chiqqan narsa. Atashmasam 2-chi sezonidami, qotilni izlab borgan paytda o'sha Ivanova Detsvaga nimasi va atsilkasi, referens bergan, pachochlab yechib qo'yishdi. Qaydir babo menga paradoksda, qayanda hurmat qilmasak Tarkovskiyni kinematografi moshinida slishkin kuchli. Yo, masalan, Tarantino yaxshi rejissyormi sizningcha? Ha. Christopher Nolan yaxshi rejissyormi? Yana kim bordi? Kim Kidup yaxshi rejissyormi? Tarantino. Men shu uchalasini boshqa hamma kinosini ko'rib chiqqanmanda. Ko'p boshqa 95% yoqqan. Lekin Tarkovskiy menga yoqmagan. Hay bo'lishi mumkin. Nitvayo. Bu yomon emas. Bo'lishi mumkin, normalni. Tushundingmi? Senga boshqa rejissyor. Masalan, buchi xuddi bilmayman, mastava yoqtirmayman degandek gapda. Bir kimdir mastavani yaxshi ko'radi, sho'rvani kimdir mastavani yoqtirmaydi. Bu normalni yoqtirmasa majburlab yedirmaysan-ku. Masalan, Tarantino ham veliki rejissyorda, chunki uni unaqa unikalni stil hech kimda yo'q. To'g'ri aytish mumkin, hammadan o'g'irlaydi deb. Hammadan o'g'irlaganmisan, yorvar o'g'irlaydi desa-tu. O'g'irlab turib, o'ziniki qilib chiqarib beradi-da. U kinoprokatda ishlagan bo'ladi-da u. U kichkinaligida tinmay kino ko'rgan odam-da, u miyasi shunaqa-da, uni u boshqachasiga qila olmaydi. Lekin mana hamma joydan o'g'irlasa ham unikalni narsa chiqarib beradi-da. Tarantinoning stili nepovtarimi. Unga harakat qilish, o'xshashga harakat qiladiganlar juda ko'p. Lekin u baribir unikalni o'zini pochirgi bor. Любой kinosini ko'rsang, точно Tarantino olgan deysan-da.
juda murakkab rejissurasi bor. Bir xil sahnalar bo'ladi, shunaqangi uzundan uzun, shunaqangi murakkab bo'ladiki, ko'rib bilan deyorasan-da, vasha qiyin-da, texnikki bilan ham nihoyatda qiyin ishlar qiladi-da. Povestvaniyasi masalan qiyin bo'ladi, utdan butdan olib anaqasi kriminal ishtiva kinosi g'or asarni o'zbekcha tarjima qilsa bo'ladi menimcha. Jinoiy cho'pchak bilan ishlagan tarjimasini. O'zi pulp fiction degani, ana takoy anaqa asar degani-da, yengil asar degani, g'or asar deb o'zimcha tarjima qilganman. Kanski festivalda glavniy priz olgan. Jo'masam, o'sha yili Mikhalkov ham borgan, o'zini Utamlionning so'ntisi bilan u Grand Prix'ni olgan, как бы ikkinchi o'rin hisoblanadi. Glavniy prizni Tarantinoga berishganda, rasa jahli chiqib qaytgan, deb kelganda, o'zi tamomagan. Endi Kanski festivalda o'tirgan odamlar ham jin emas, o'zini o'zi berib yuboradigan. Chunki bu kinoda yengillik bo'lganda, hech kim qilmagan ish chiqganda o'sha paytda. Chunki shunaqa rejissyorlar bo'ladi, shunaqa kinolar bo'ladi. O'sha kino haqidagi muayyan bir tushunchalarni u kengaytiradi-da. Mana hech kim bu ishni qilmagan bo'ladi. Birinchi marta o'q bilan, birinchi marta mana shunaqa ish bo'libdi-ya deysan-da. Masalan, men tan beraman Tom Tykwerga. Tom Tykwer men velikiy rejissyor deb hisoblayman. Garchi hozir pashta kino olmayotgan bo'lsa ham. Nimaga? Chunki u odam xit haqida kino olgan. Xit? Xit haqida. O'ylayapsanmi? Keng, ha, anaqani ko'rmaganmisan? Parfumer. Parfumer ko'rgansan? Parfumer. Kitobi ham bor, bilmaysan-da? Qiya qale. Patrik Ziskind, Doxanim Bergur. Ana Parfumer degan kino bor-da, sizlar bilan gaplashsak. Men o'ylayapsam, xit haqida kino, это невозможно, deb bu narsa. Chunki kino bu birinchi o'rinda audiovizual deyiladi-da, то есть sen kartinkani ko'rasan, i ovozni eshitasan. Men o'sha Parfumerni ko'rganimda men xit his qilganman. Da, rostan. Bu yuksak mahoratdan dalolat beradi. Sen kino orqali xidda agar o'tkaza olgan bo'lsang, bu yuksak mahoratdan dalolat beradi. Ha, bo'lmay. Chet nastroyni chiqetdi. Как раз. Finalni sanasa nodir kayf ko'rsa kerak. Bugun borib parfyumer ko'rdi ekan. Ashyo yozib qo'yadi hozir. Shunaqa parfyumerga o'xshagan yaqinda ana kino Von Karvayd kinosini ko'rdingmi? Lyubovni. Lyubovni nastroyni. Velikiy kino bo'lgan, ha. Chunki Lyubovni nastroyni chiqarib bergan. Именно музыка aytmaysanmi, vasha asar. Ranglar. Ha, ranglari, kompozitsiyasi, kadrlari, kinoni kengaytirgan odamlarda kino qanaqa bo'lishi mumkin degan savolga sal bunda bir yarim qarich bo'lsa ham sal o'zgartira olgan odamlarda bular. Masalan, anaqa nimaga shuncha priz oldi Roma, Cuaronni kinosi. Ko'rmaganmisizlar? Ko'rsangiz, qo'shing. Serialmi yoki kino? Yo'q, kino Roma deb nomlanadi. Serial deb kino. Лучший фильм ham oldi adashmasam, na inostranном языке Oscar oldi, lutsiy rejissuraga oldi, keyin Venetsiyada adashmasam главный приз oldi. Nima? Настроениеni ko'rsatib olgan-da. Nihoyatda qiyin narsa-da bu atmosferani chiqara olish. O'sha 70-yillar Meksikadagi bitta ko'chani ko'rsatgan-da, o'zini как бы bolalik o'tgan deymizmi, bilmayman. O'sha paytda muhitini chiqara olgan-da, sen shu kinoni ko'rsang, haqiqatan shu Meksika 70-yillarda yurganday o'zingni his qilasan-da. U ana ikkita aktyor kelib turib gapirib, men seni sevaman, sen meni sevmaysan, u o'ldiramiz, anani pulini o'g'irlaymiz, u o'z yo'liga. Lekin mana atmosferani chiqarib berish, o'sha paytda muhitini chiqarib berish nihoyatda qiyin-da. Men shuning uchun har doim aytaman-ku, sevishganlar velikiy kino deyman-ku, Ilyor Shmuhammedov kinosi o'zimiz ana o'zbek kinolarining ichida. Chunki atmosferani chiqara olgan deb juda qiyin narsa bu. Xarakter chiqarish qiyindir o'ziga yarasha, tam yaxshi dialog olish qiyindir, yaxshi syujet qiyindir, intrigani ushlab turish qiyindir. Lekin o'sha qanaqadir sen tomoshabin sifatida ko'rmagan, tomoshabin sifatida yashamagan muhitga seni kirgizib olish bu nihoyatda katta mahoratdan dalolat beradi. Men bu o'zbek kinosida 2000-yildan keyin, 2005-dan keyinmi kinolar olingan-ku. Deylik, o'zingizning kinoingizni, xolasiz o'zingizning kino ham eng zo'r 3 ta deb ayta olasizmi yo'mi? 3 ta chiqmaydimi yo'q, eng zo'r deyishga. Kinolarmi o'zimizdagi 2005-dan keyin. А. Сразу ортада. Так конечно, савол қоямыз. Башлиганы ступорга тиқ қойдиган савол бор. Йо, 2005-дан кейинми де, йўми, исломиману, менга. А, бўпти, майли, ўпши. Товариш Байкинжаев менга жуда ёқади. О, мана. Анақа Юсуф Рози қилиб киноси, ҳақиқатан зўр кино олганлар. Зўр бизани, нимамизни кўрсатганлар бир қанақадир тарихимизни, бошқасини. Паризот менга ёқади, чунки ниҳоятда yuksak did va mahorat bilan yaratilgan poetik kino bu. Любой dunyoda любой odam ko'rsa kinoni tushunadigan, любой odam ko'rsa Parizot. Zarina Nizomiddinov o'ynagan. Inna min yutur degan kinosi bor, o'zi bitta dona. Mototsikl gibdi, bola o'tqizib olib yuradi, molni bitta uyga olib beradi, keyin ikkinchi uyga olib beradi. 2012-da olingan Parizot. Ko'rmaganmisan?
Ancha ko'rganman. Просто eslamayapti. Kino nomini eslamayapti. O'rtasidan boshlaydi, tilingizni yoqqan. Tohir Saidov o'ynagan. Ish qilib 2012-yilda olingan, oxirgi plyonkaga olingan kino o'zbek kinodagi. Uchinchisi Omar Emariyam. Nimaga? Просто ish kino yaxshi ko'radi. Zo'r kino. Zo'r olingan kino. Omar Emariyam faqat yig'idi, menga shunisi yoqmagan. Chuvasan Shahzoda ham yig'lab o'tirgan bo'ladi, bolaligida ham yig'lab o'tgan bo'ladi, adasi ham yig'lab o'tgan bo'ladi, oysi ham yig'lab o'tgan bo'ladi. Bu kinoning o'rtasiga qarasang, anu Ulug'bek Qodirov ham yig'lab o'tirgan bo'ladi. Anvar advokatni himoya qilganiga u ham yig'lab o'tirgan bo'ladi. Ulug'bek Qodirov o'lib ketadi. Ha, o'zida o'zida oxir itarsa. Bilmadim, lekin agar hazil bo'lgan bo'lsa-ku, mayli, chetda shukin o'n chemas. Tak, nima dedim? Tavarish va ikkinchi avzor kino dedim. Parizod. Parizod zo'r kino dedim. Keyin bu yerga olinganlardan. O'zingizniki bo'lsa ham aytursangiz bo'ladi. Yo, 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 jonchali emasman. O'tib ham yaxshi kino. O'tib ham. O'tib ham. Da-da. Takoy topchik kino. O'z iPad'ga zo'r ish zo'r. O'to ko'rmaganmiz. Hozir uchta kinoning ikkitasini aybiga olganlar-da. Ayb Shahobiddin. Novdachi. O'tgan safar ham aytdi shunga. Novda yaxshi film. Zulfiqor Musoqov. Novda o'sha syujetda nida kanon yashab qo'yish, nima olingan o'sha nimani qanaqadir stilni yashab qo'yish. Endi 2005 men bu narsalardan keyin dediku, shuncha atak masalan anaqalar ham zo'r. Osmon devorlar birinchisi velikiy kino bari. Nima degan ta'bir? Har holda mana pokoleniyam uchun bu velikiy kino, chunki biz uchun ham vashe qayta-qayta nechu 20 martalab ko'rganmiz. Avatarlarga qo'yilib, anstatalarni qizlarga aytdilar, ketsang ketaverish endi. Bo'lmaydi deymaydi, boshqa joy aytiladi. Televizorni ochib qo'yib YouTube turibdimi? Nima ko'ramiz? Topamasak, bo'l Osmon devorlar qo'y. Kim bo'lsa, yana bir marta, 50-inchi marta. Men o'ylayman, Novdaga o'xshagan o'sha kolorita kino olinsa, hozir ham yeydi, odamlar ko'radi. Ну, душевный кино. Osmon devorlar 3 chiqdi, hali ko'rmadik biz-a. Siz ko'rdingizmi hali? Ko'rdingizmi? Nima deysiz? Bitta so'z, faqat boshqa narsa aytmang. Ko'p mayli aytmang. So'ramanglarning. Tushunarli. Hozir montajda fonga qo'shiqni qo'yib qo'yamiz saroylarga. Umr o'tmasmi? Ko'ring. Kimlarnidir hasrat yengadi. Ha. Shunaqa. Men ham o'zim shu yosh paytim ko'rib olganmiz o'zimizni o'zimiz. Tak. Sizga bitta senzura qopti faqat gaplashmagan. Yo, men uni so'rab olay. Bulaganda Akira Kurosawachini urushsam bo'ladi. Kimmi? Akira Kurosawachi kirasman jang qilsam. Men ko'rganman kinosini. Ran degan kinosini ko'rdim men. Ranni ko'rganmisan? Ko'r bo'lib olgan shu kinoni. Ko'zi ko'r bo'lib qolgan. Ha? Ko'r holiga shu kinoni olib, Lucci film uchun Oskar olgan. Akira Kurosawa veliki odam. U g'arb tomoshabiniga, o'rtoqlar, Osiyoda ham kino bor degan birinchi odam bo'ladi. Chunki ungacha Osiyoda kino borligini g'arbligini vaqti bilmagan ham, o'zi bilan o'zi yururganda. Birinchi marta uni Rasimon Rasimon kinosini ko'rgandan keyin "Ux bulin" deyishgandi, "Nifiga siz zo'r kino ekan" bu deyishgandi. O'sha payt Oskarda "Lutshi inostranniy film" degan nominatsiyani o'zi bo'lmagan. Shunga berishgan. Ha, shu kino shu darajada zo'rligidan to'xta, biz alohida nominatsiya qilishimiz kerak deganda, "Lutshi film na inostranniy yuzik" deb turib, alohida nominatsiya qilib, unga Oskar berishgan. Rasimon kinosiga. Akira Kurosawa veliki rejissyor. Ran kinosini bechara qaraganda ko'rib bo'lib qolgan. Ran mashhur. Anaqamidi u? Epik drama bor. Macbeth Ran, ha, Macbeth. Macbeth asosida Shakespeare Macbeth asosida qilingan. Yaqinda ko'rayotgan inshaamiz. Ana u o'zbeklarda eski bolalikda sizlarga aytib berganman, ertaga bo'ladi-ku, chop top keladi deydi, otasi deydi, o'g'lim mana qara deydi, bittadan chop beradi, sindir deydi. Keyin 5 tadan chop beradi deydi, uchalasi ham sindira olmaydi deydi-ku. O'sha kinoda sindirib qo'yadi. Otasini rivoyatini xoramaydi shin qiladi. Tinta yo'q qoldim bo'lgan ko'rib. Ko'rish kerak. Yo, mana deydi, aql bo'lsa ham sindirsa bo'ladi-ku mana deydi. Keyin Zvezdniy voyni bor-ku? Zvezdniy voyni Akira Kurosawani bitta kino o'zidan ilhomlanib qilingan. Seriyozmi? George Lucas ochuvchasiga bu narsani aytgan. Tilxranitili deb nomlanarmidi bir narsa edi kinoni oti, hozir adashayotgan bo'lsam uzr. Qarochi unda qanaqa bo'ladi? Mana shunaqa syujeti bir xil, mana bu yerda anaqa R2D2 bilan C3PO kelasi yuradi-ku, qirolichani, prinsessani himoya qilishmoqchi bo'lib, bir narsa bo'lib. O'sha temani birinchi marta Akira Kurosawaning kinosida bo'lgan, George Lucas uni yoshligida ko'rgan. Anaqa Qarish havas qilganda ssenariysini yozgan, ish film bo'lgan. Daje qanaqa jiday so'zi bor-ku? Jiday so'zi ham o'zi tegi yaponskiy nimalarga bor taqiladi-da. O'sha tildan olgan. Jiday shunaqa edi. Akira Kurosawaning ta'siri nihoyatda kuchli.
kino industriyaga ta'sirini nihoyatda kuchli. Masalan, Mstitelini oladigan bo'lsang, formula darajasida ko'radigan bo'lsang, silni люди собираются для того, чтобы защитить. Ku to'g'rimi? Bir nechta kuchli odamlar yig'ilyapti-da, birga Mstitelini anaqasi formulasi-ku, Sem Samurayev xuddi shunaqa. Tiqishlar bo'ladi. Ular pastani qaroqchilik qilib turib, ularni chilib ketadigan bo'ladi. Keyin bular boradi, aytadi, iltimos bizni himoya qilinglar, bratlar deydi, keyin 7 ta samuray birlashib, ozgina nima qilib nima deydi anu trenovka qilib u yoq-bu yoq qilib halliga qarshi kurashishadi. To есть dafiga kinolarni qanaqadir formulalari boshqalari nogi короче borib Kurosavani ijodiga taqiladi. Kurosava shunchun asnovasi deydi. Kinosini ko'rmagan taqdiringda ham, ko'ra olmagan taqdiringda ham prosta shunaqa inson borligini bilib qo'ysang zarar qilmaydi. Agar kinoga qiziqadigan odam bo'lsa, kinoga qiziqmaydigan bo'lsa, bir tinka nechta. Короче деген французларга кимдир сигарет чеккан, палто киб алган yigitni kamera atrofi aylanib yurishi kino masalasiga aytish kerak deganda, bizda ham shunaqa qoida bormi? Biz aytishimiz kerak bo'lgan odamlarga, ijodkorlarga ham bilmadim, olayotgan odamlarga-da. Yo, men har doim aytadigan gapim bor, ikkita odamni bitta xonaga olib kirib qo'yib gaplashtirsangiz kino bo'lib qolmaydi deyman-da. Rostdan-da, ikkita odam o'tirgan bo'ladi, bitta o'chib bilan beriladi. Men podkastga o'xshaydi-da, mana podkastda qanaqa-da bitta o'chib bilan ikkita guruh bilan qo'ysa normalni-da, bu chunki podkast. Unga ortiq narsa kerak emas-da. Bizlar afsuski shu kinolarimiz ham podkast o'rinda olinadi-da. Ey, yomoni shunda. Yo'q. Mashina to'p shikta guruhning hamma qo'ysin kino bo'lib qolmaydi. Anu ham borki, bitta yovuz qayon topib qo'ysa ham stram bo'lib qolmaydi o'zida. Ha, bitta narsa bor-da, mana san'atda har doim aytiladi-da, etud qo'yasanmi, boshqa qilasanmi? Основа конфликт, конфликт бўлиш керак. Конфликт бўлсагина қизиқ бўлади, конфликт бўлмаса қизиқ бўлмайди деб айтилади. Конфликт дегани фақатгина баҳр-чаҳр деган эмас. Жанжал деган эмас-ку. Ҳа, у обязательно бир-бирига қараб, уриб, тепиб, сўқиб, қарғаш деб конфликт биринчидан ички конфликтдан бўлиши мумкин. Ҳани быть или не быть, а? Қолмоқ ё қолмоқ шуди масала. Шуни ўзи ҳам конфликт бўлиши мумкин. Ёки иккита одам бир-бирига баҳрмасдан, уришмасдан ҳам бўлади-ку конфликт. Тушунмовчилик такой, я не знаю. А бизда билмайман, шу обязательно баҳрим, а, дуру бир насала ис курмас бу. Нима бу десан, яқинда битма бўлди-да. Мен бир гап келганда айтиб қой. Bitta britanskiy kino ko'rdim. Bilmang, otini hozir eslolmayman-da, kalla qo'rqirish qilib bitta planda olingan-da kino boshidan oxirigacha, mana boshida bosh qahramon bunda yurib keladi-da, anaqaniga restoranda ishlaydigan bo'ladi, restoranga kiradi, o'tta odamlar, kuxnada o'zini problemalari, buni o'zini problemalari, ozgina anu g'ohmat bo'ladi, nimadirlar bo'ladi-da, butun kinoni uzmasdan bitta planda olgan. Haqiqatan, Tochka Kipeniya adashmasam, o, esladim. Tochka Kipeniya adashmasam nomi. Zo'r kino. O'shanda bitta epizodi bor ekan-da. Oshxonaga mundoq kirdi-da, shirinlik pishiradigan ona bola ishlayapti-da, mana shkansa yosh bola. Birga ovqatni qotdi-da, mundoq keldi-da, mana qanaqa shakar qo'shgan, yo'q-yo'q bir narsa deb ketdi-da. I o'g'li ishlayapti, oyisi mamti ishlayapti-da. O'g'li kiyimi unda uzunroq-da, qo'llari mana tap-tap qo'yotganda teyapti-da, endi unga boshqa narsaga teyapti-da. Bolasi onasi mundoq qaradi, kiyimini yig'ishtirgan, mana tortgan kiyimini deb mundoq qilib tortuvdi. Mana tumni kesilganlari bor ekan-da. Uni ko'rdi-da, bola ham mundoq ko'rdi-da, mundoq tushirib oldi-da. Ikkalasi jim bo'lib qoldi-da. Zo'rda epizodni ko'rsang-da, mana jim bo'lib qoldi-da. Xotin mundoq turdi-da, mundoq qilib yig'lab yuboraman deb, mundoq o'zini bosdi-da, mundoq qildi-da. Suitsid. To'li suitsid qilmoqchi bo'lganmi? To'li na, endi shunaqa deb tushundim-da, mundoq qilib turdi-da. Bolam dedi, men seni yaxshi ko'raman dedi, bitta quchoqladi, sinok, что бы ни случилось dedi, мы bu muammoni hal qilamiz dedi. Men sen bilaman dedi, men seni yaxshi ko'raman dedi. Hozir biz ishlayapmiz dedi. Hozir mana shu ishimizni ham tugatamiz dedi. Bu yerda hozir biz drama qilishimiz kerak emas dedi. Uyga borganda gaplashamiz. Bo'ptimi bolam dedi. Mama, я тебя люблю dedi. Haliga всё dedi. Tap-tap-tap ishlashdi. Bo'ldi, epizod dalish ketdi-da. Endi shunaqa epizod taxminan O'zbekistonda bo'lsa, o'zbek kinosida bo'lsa nima bo'ladi? Narkoman kelin degan bir video ko'rdim. Men har zamonda bir trash narsalarni ko'rib turaman-da. Prosta yoqadi endi shunaqa. Podkastingga shunga keldim. Sama ironiya bu yaxshi, sama ironiya o'zingiz tinglab kulasiz, maladiz bu yaxshi. Odamlar nimani ko'ryapti ekan deb qaradi. Ha, chunki millionlab prosmotrlar bo'ladi. Narkoman kelin degan video bor ekan. Hozir pauza qilib ko'rib yormaylik, mana tugigandan keyin ko'ringlar. Bunda ham qanaqa bola qiz uylangan bo'ladi, qiz tabletkachimi bir bola bo'ladi. Короче, u narkomanligini bildirmay yuradi, oxirida ke narkomanligini bilib qolishadi.
Endi bu yerda ham haligi bolani fix deb narkoman deb uslubini qabul qilaylik-da, mana oyisi ko'rib qoldi-da. De o'sha tigi situatsiyada qanaqa chiroyli, qanaqa grammatni qilinganda bizda basharang qursin sani, san giyohvand ekansan deb yuriki buni urdi. Qaynanasi ke buni urdi. Ke oyisiga telefon qildi, sizning qizingiz narkoman ekan dedi. Ke uni oyisi keldi deb iflossan basharang qursin men endi mahallada qanaqa bosh ko'tarib yuraman. To'g'ri qizini narkomanligi bilan ishi yo'q, mahallada qanaqa bosh ko'tarib yurishini o'ylayapti-da. Bizni haligini urib tepib baqir chaqir deb ko'rsang deysanda, nimaga deysanda, unaqa bu ham, bu ham konfliktda mana ona farzandini giyohvand ekanligini bilib qoldida, bu yerda mana qanaqa qilyaptida, bu yerda qanaqa bo'layotgan, shu yerda dramaturgiya paydo bo'ladi. Ha, yesa mana mana shu mahoratdan dalolat beradi. U obязательно baqirib chochidan yulib tortish shart emas-ku. Men hayotda shunaqa bo'lgan taqdirda ham kinoda ham u buraqa ko'rsatishi kerak emas-ku. Naturalizm darajasiga olib chiqish shart emas-ku. Hojatxonaga masalan qahramonni kirganini ko'rsatish uchun ham hamma protsess ko'rsatish kerak emas-ku, to'g'rimi? Bunda chiqib kelib turib qo'lini yuvsang, orqada degan suv ovozi ketsa ham bo'ldi, tushunasan-ku nima bo'layotgan. Lars von Trierdan kutgan bo'lardim lekin. Ha, endi Lars von Trier endi unga yarashadi. U Lars unga yarashadi, chunki Lars von Trier sen uni ijodini bundan noldan kuzatsang, birinchi kinolaridan kuzatsang bilasan-da, mana uni dogma degan o'ylab topgan-ku og'aynisi bilan, bilmaydigan odamlar uchun qisqachimda tushuntirib o'taylik, chunki bu zerikarli bo'lmasligi uchun. 95-yilda Daniyada dogma degan bitta kinoda yo'nalish kashf qilishgan, o'ylab topishgan Lars von Trier va uni ikkita do'sti Wittenberg bilan Thomas Wittenberg yana bittasi nima deyishgan? Biz 100% haqiqiy kino olamiz, realistik kino olamiz, ya'ni svet qo'ymaymiz degan, kameramizning stativi bo'lmaydi degan, spesifiklardan ishlatmaymiz degan, даже grim qilmaymiz degan. Kinoda nima deydi, tegida musiqa ketadi-yu, musiqa ham qo'ymaymiz degan. Agar shu kadr o'zida xonada qattandir musiqa, radio padi o'ynayotgan bo'lsa bo'lishi mumkin, undan alohida qilmaymiz deyishgandi. Даже stativ bo'lmaganda, prim qo'lda olishgan, bu qimillab yotadi, bir ani jinsaqa kameralarda olishgandi. Bunda tepiga ko'tarilish kerak bo'lsa, prim stativga qo'yib, stativga emas, shvabraga qo'yib ko'tarishgandi. Ya'ni sof kino qilamiz degan. Dogma 95 degan yo'nalish bor. Xolasilik ko'ringlar bitta-ikkita kinolarni. Tantsuy shef timnati degan kino bor, Rossiya shevolni degan kino bor, idiot degan kino bor. Ha, ha. Idiot. Просто o'zingiz uchun ko'rib qo'yinglar, для разнообразия. Endi Lars von Trier mana shunaqa kino olishdan oldin u Kanski festivalda 2 marta texnitskiy Gran-Pri olgan. Epidemiya bilan Yevropa degan kinosiga texnitskiy Gran-Pri bilasanmi qachon beriladi? Qachon so'ng kinoingni mana shu texnitskiy nuqtai nazardan yorvorsang, bitta ham aploshnistim bo'lmasa, operatoring, montajoring, svet fitlanib yor bizdishigan bo'lsang beriladigan mukofot. Lars von Trierda 2 ta bor mukofot. Chunsam u 2 martagi texnitskiy Gran-Pri olgandan keyin u zerikkan-da. Nega menga yana xuddi shunaqa kino olib, 3-chi mukofotim nima qilaman men deganda jinnichilik qilishni boshlagan. Unga yarashadi demoqchiman-da. Qolganlarga shopillab qoladi. Qolganlar shopillab qoladi. Yasha. Shuncha hamma o'zidan Tarkovskiyni berurardi, institutda men har doim aytardim, "O'x, xudo xayring bergur" derdim. Tarkovskiyni oldim, unda kursavoylarni ko'r. Uvalnenie sегодня не будет degan so'r kursavoy bor. Офигительный кино. Nima bo'ladi? Yangi qurilgan dom, odamlar yashayotgan bo'ladi-da, случайно yer qazivotganda dafiga mina topib olishadi. Urush paytida o'shunaqa bekitib qo'ygan joylari bo'ladi-da, urush paytida kimlardir bekitgan, nimadir qilganda, endi u agar xudo ko'rsatmasin bitta reaksiya berib portlab ketsa, haligi dom bom podyezd, podyezd bilan birga chochilib ketadi-da. Buni nima qiladi? O'sha yerdagi hamma odamlar evakuatsiya qilishadi-da, chiqarishadi-da o'tdan. Haligi bombalarni olib, mashinalarga joylab, bezapasni joyga olib borib portlatib yuborish kerak bo'ladi. Toza triller. Tarkovskiyni 3-chi va 4-chi kursda olgan kinosi bu toza triller. Undan oldin Hemingway'ni Ubitsi degan hikoyasi asosida film qilgan. U ham triller. Diplom ishini ko'radigan bo'lsang, Katoki skripka degan kino olgan. U chista anu film avzrasleniy bo'ladi-ku. Bola bo'ladi, ha, ha, uni otasi bo'lmaydi, skripka chaladigan bo'ladi. Bitta Katok Haydi degan bitta mushuk bilan o'rta bo'lib qoladi-da. Vot u oldin, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha akademikski prim akademikski to'g'ri kinolarni olgan. Ivanova Distrank, kстати, akademikski to'g'ri kino. Undan keyin Andrey Rublyovda o'sha sekin boshlagan eksperimentlar, bir narsalarni boshlaganda, keyinchalik o'sha Stalkerga o'tganda, Nostalgiyaga o'tganda, Zerklaga o'tganda o'sha berib tashigan. Unga ham yarashadi-da. Chunki birinchi kinosida Venetsianskiy festivalda главный приз olgan deganmi? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, eksperiment хорошо. Qoidalarni buzish xarashu, faqat oldin qonun qoidalarini yaxshilab bilib olib, keyin buzish kerak. Yo'q, qarang. Men nima deb so'radim, agar to'g'rilarsiz. Balabanov. Adashmasam, Gruzdvesini olganda unda
Gran-Pri yo'q edi yoki Kan yo'q edi yoki bormi qanaqadir unda ham. Yo'q, Balabanov Bratni olgan-ku, bo'ldi-da, nima xohlaysan? O'shada nima kerak yana? Gruz 200 baribir-da Dash Bratni nimasi bilan ham. Yo'q, Gruz 200 og'ir kino masalan, Kachigarmi nima kinosi bor edi? U ham rasa og'ir kino. To'g'ri, endi chunki Bratni olganda bo'ldi, Bratni olgandan keyin u bu narsa kechirimli bo'lganda. Chunki Brat Rossiyada kino yo'q paytida olingan kinoda. U blokbaster bo'lgan edi. Ha, u yorvorgan. To'g'ri, o'zi ham aytgan, men notori ish qilib qo'ydim, men boshqa aktyor olishim kerak edi. Mani qahramonim o'zi odamlarda naborot anaqa hissiyotini ksenofobiyani yaratgan. Bo'lish kerak edi, naborot hamma uni sevib qolganda. Mana shu joyi notori bo'lgan. Chunki Badrov ko'rgandachi, любой bitta bola bilan meni ham shunaqa o'kan bo'lsa edi, deb o'radigan darajada bo'lganda. Chunki vashiy zo'r slishkim. А ўзи у анақа па сценарий сан нора одам бўлиш керак бўлган, урушдан қайтиб келганда битли бўлиш керак бўлганда. А қилиб юриб, наоборот, евреев диди, почему не знаю, не нравится они мне диди, нимагалигини ҳам билмайди. У мана шунақа недалёкий одам бўлиш керак бўлганда, булар просто слишком обаятельный актёр бўлиб қолган. Профессионал киллерга ўхшаб қолган кинода кейин. Икинчи сериясидами? Икида. Ё, икида энди просто энди пул кўп кетгандан кейин маза қилишган. Энди бор нарса, у документальный фильмларни кўрсанг ҳам етади, чунки биринчи pul bo'lmaganda prям nakalinka qolishgan bechoralar, keyin film hit bo'lib ketib qolgan, pul beraman degan odam tiqirib ketib qolgan, chista Amerikaga borib maza qilib jinnichilik qilib xohlagan narsasini qilib kelganda, uni ham tushunsa bo'ladi odamku, nima deysan. Da-da. Shunaqa joylar bo'lib turadi hammaga. Har doim xudojnikdan veliki narsa kutirmanglar-da. Xudojnik ham sizlarga o'xshagan, tomoshabinga o'xshagan oddiy odam. Uning ham oshqozoni bor, uning ham oilasi bor, uning ham bola-chaqasi bor. U ham pul qilaydi deydi. To'g'ri, qanaqadir savdoi xudojniklar ham bordir. Hamma ham unaqa bo'lish shart emas. O'zbek kinosining kelajagi umid bormi yo'qmi? Yaxshi bo'lib ketishi kerak. Aktyor bo'lsam bo'ladi, xudo xohlasa. Yo, umuman hozir. Yo, men baribir odamda umid bo'lish kerak deb hisoblayman, ishonch bo'lish kerak deb hisoblayman. Umid oxirgi bo'ladi-yu. Ha, menimcha bitta narsa, shu iloji boricha kinoni tinch qo'yishsa, kinoga hidib aralashib urushmasa, kino studiyalarning ichiga hidib aralashib urushmasa, kino rivojlanadi. Shunga qarab harakat bormi hozir yo hozircha bari to'xtab turibdimi? Sekin-sekin. Yo, odamlarning o'zidan harakat bo'lish kerak edi. Agar studiyalar o'zi bo'ldi, biz o'zimiz kino qilamiz, o'zimiz bilib-bilib, bu yog'i peshina yesa edi, yemasa yo'q deb turib risk qilishni boshlasa, o'zgarish bo'lishi mumkin. Lekin o'tirursa, qachon davlat menga pul berar ekan desa, unda yo'q, o'zgarish bo'lmaydi. Chunki siz baribir borib o'zbek kinodan o'sha davlat tashkilotidan pul olgandan keyin baribir uni pod его дудку sakrashga majbursiz bugungi sharoitda. Vaholanki o'z bunaqa bo'lish kerak emas. Chunki o'zbek kino ham hech kim cho'nchagidan pul bermayapti-da, soliq to'lovchilarining pulini beradi. İşte bu soliq to'lovchilarga kerakli bo'lgan filmlar olinish uchun soliq to'lovchilarining o'y-xayollarini, soliq to'lovchilarining orzu-umidlarini, ularning dardlarini ko'rsatadigan film olinish kerak edi, lekin afsuski hozir unaqa bo'lmayapti. Kim qo'l qo'yadigan bo'lsa, o'sha odam dardlarini Ha, shunaqa joylari afsuski bor. Mayli, endi bor narsani bordigicha aytish kerak. Agar yo'q bo'lsa, mana ham mana kino deb turib isbotlashsin. Mana mana shu kino xalq dardini ko'rsatdi-ku, nima xohlaysan deysa, ha, bo'pti, adashimiz, uzr deymiz, lekin shunaqa kino bor. Vuradi yo'q. Men ko'rmadim, sizlar ham ko'rmadinglar. Demak, yo'q. Yoki bo'lsa ham chiqmay yotib qatladadir. Bir marta premyerasi bo'lgan, shu bilan yo'q bo'lib ketgan, chiqdi yo'q. Lekin anaqa o'tgan safar etaj bildirishdi, O'zbekistonda eksperimental kino yo'q degan edik-da biz. Bor deyshtdi. Bor deyshtdi. Hokim bo'lgan eksperimental kino deyish mumkinmi? Bu umuman iqtisodiyot nuqtai nazaridan eksperiment birinchi o'rinda. Chunki biz hozir ko'ramiz, qani shuning orqasidan pul qila olamizmi, yo'qmi? O'zimizning byudjetimizni adbit qila olamizmi? Uni orqasidan yana ham ko'proq pul topa olamizmi, yo'qmi? Balki boshqalar ham boshlar, studiyalar ham. Ha, masalan, men ishonaman bo'lishi mumkin-ku, qanaqadir streaming servislar bor-ku, mayli Netflix, HBO demaymiz, boshqalari ham bor-ku, mana Hulu bor masalan, keyin yana qanaqadir Kinopoisk, Kinopoisk bor, Wink bor, Ivi bor, va o'shalar sotib olishi mumkin-ku. Masalan, qanaqadir Yevropadagi средний bir streaming servis beradigan pul biz uchun kosmos bo'lishi mumkin-da. Sirozi Netflix bo'lishi shart emas, har doim. Ha, masalan, uslovni hol ana shu Netflix hamdagi eng shu chetdagi bir kinolarni qidirib yuradigan bir adeli bordir-da. Ular masalan ko'rib, nima bu desa, hamma shunaqa 3 soatlik 7 qismdan iborat film. Sa bo'pti 1 million beramiz deb yuborish mumkinmi? Uslovni, ne? Ular uchun katta pul emas-da 1 million. A biz uchun 1 million, deyu. Ha, bo'l. Mana shunaqa narsa ham bo'lishi mumkin-da. Chunki kim o'ylaydi, anu Qozog'istonlik anaqa poyezd ishlaydigan
Bola muzika İmanbek. Ha, kim o'ylardi? 6 million ishlabdi shuning orqasidan. Grammy yutdi. 6 million ishlabdi, chisti promotor proslushkalarini hisoblab. O'sha paytda aytiladi, hozir undan ham oshgandi. Hech kim o'ylamaydi. Biz hozir boshqa zamonda yashayapmiz-da. Oldin seni olgan kinoying odamlar ko'rishi uchun kinoteatrga qo'yilish kerak bo'lganda, seni kinoyingni uslubini amerikanis ko'rish uchun sen Amerikadagi bir kinoteatrda kinoying ketish kerak bo'lgan yo festivalda qatnashing kerak bo'lgan. Hozir masalan inglizcha subtitr bilan qo'yib turib, faqatgina YouTube'ga qo'yib yubor. Qayerdan bilasan? Ko'rish mumkin-ku. Anaqa Shazam kinosi bor-ku. Birinchi, ikkinchi seriyasi chiqdi, ikkinchisi uncha yemadi-da, birinchisi normalni edi. O'shani rejissyor qanaqa borib qolganini bilasanmi, Garyotga? O'zi to'li daniyali, to'li shvetsiyali. Просто короткометражный фильмлар o'zi uchun olib yurardi. Light Out mi bir narsa deb nomlangan 2 minutlik ujiz короткометражка qilgan. Unda o'zini xotini o'ynagan, o'zini uyida olgan. Tushunasizmi? Xotini bundoq keladi, svetni bitta o'chirsam, unda teng ko'rinadi. Odam turgandek bo'ladi. Bitta svetni yoqsa yo'q bo'ladi. Deydi, ko'rganman o'sha suspens bo'ladi. Ha, bitta svetni yoqsa yana turgan bo'ladi. Siluet takoy. Voy, deydi, bitta svetni yoqsa yo'q bo'ladi. Ki bitti üçüncü vardı svetti yokkandı vah kıladı korktu var adı. YouTube'a koygen. Gap sözüyem yok. O zaman Şvetsaliymiş naka. Yegen. 6 milyon tamini iştidir. Prasmotor bogen. Ke onu koristedi. Gollywood'daki. Gollywood'da değil mi? Fakat sokan oyluydu ki. Meğer belki birazcık belki. Mesela Pulveramızda. Maşinini bizdeki parlamitrajlı film kıverdi işte. Ke o şundan ki. Şu ideyasına asası da parlamitrajlı film kıldı. Da. Bir 5 million jami pul berishdi. U 50 million pul ishladi. Slovni. Ke sen talanting bor ekan, sen bolam bu yaxshi kinda ishladi. DC uju unga supergeroy kino berdi, Shazamni. Da. Hech kim o'ylamagan narsa-da. Vaholanki boshlanishi nima deb prosta uyida xotini bilan 1 minutlik rolik olgan. Hozir zamon o'zgargan. Sal shu narsalarni o'ylab, yaxshi niyat qilib, sifatli narsa qilishga harakat qilish kerak, prosta i vsyo. Может, yaxshi bo'lib ketar. Da. Zamonlar masalasiga kelganda, o'zimdan rus podkastlarini sezib ko'ra, Vavilon ko'rdim. O'shanda aynan kino saytingiz-ku, biz odamlar kinoga, kino industriyasiga qarashtirmaydi. Ko'pchilik o'ylayotganda faqat ana aktyor o'sha buyuk nimalar televizorga qo'ygan narsamiz. Vavilonda aynan birinchi soatini aytmasa, u yog'iga ani kinonist ani aynan industriya sifatida qarab chiqqanda o'shani ular quyoshda botishini aynan poylashi, kameralar ko'tarib yugurishi, birinchi ovoz yozish paydo bo'lishi, qanaqa ular qiynalganini ko'rsganda filni chichib yuborganda endi u yoqda. Yo'q, vot. Zato mana qara, boshidan qo'yib beradi-da shuni. Senga chestni rejissyorda mana agar mana shu sahnani ko'ra olsang deydi, dalshi ko'rgin deydi. Agar ko'ra olmasang deydi, ko'rmagin deydi. To'g'ri ish qilgan. Birinchi sahnasini o'zida shu ko'rasan-ku, yo qabul qilasan yo qabul qilmasdan chirib qo'yasan, de. Tobi Maguire'dan unaqa zlodey o'g'li. Endi chiqib kelsa vampirga o'xshab, lekin maza qordimi? Mana podvolga tushadigan sahnasini zo'r qilgan, yurib boradi. Vashe. Zo'r kino qilgan, lekin. Nima deb atding, savolingcha qolib ketdi. Vot, masalan, uchun qaradim, soshish harakat qildim-da, bizda kino qanday paydo bo'lgan haqida legendada odamlar o'sha paytda. Endi hozir o'ylayman. O'sha kinodagi shazel kinosidagilar o'zini legendani sezib turardi-da. Men o'ylayman, o'zimni qarayman, biz nuqtadan o'zi yo'q deyman, yoki biz qanda o'zi achinish hissi paydo bo'ldi. Qilayotgan ishim parib o'ylayman, qanda siqilib ham qolimda. Legendani ishim qo'yadi degan narsami? Yo'q, mana bu ana Brad Pitt xotir gapiradi-ku, vot kinoni biz nega olamiz dedi. Odam kinoteatrga nega tushadi? O'zini yolg'izmasligini tushunish uchun dedi. U chunki kino olish kerak deb baqiradi. Keyin u rostdan oxirida o'zini otadi, boshqa bo'ladi mayli. Ну, про o'yladim-da, ular legendani sezib turgan o'sha kino oxirida nima gaplashadi-ku, tanqidchi bilan, yerga urib tashlang, bir tiyin tashlang tanqidchi bilan. Vot rost spokoyno gaplashadi endi ular. Rahmat aytib ketadi, bir hurmat saqlab. Yo'q, aytadi, o'sha payt aytadi-ku, men Gollivudga kelganman dedi. Barlarga ikki kirish, ikki xil kasb kirish mumkin emas edi. Fohishalar bilan aktyorlar. Yo'q, shuni o'zgartirgan edi-da. Bizda ham может, bilmadim. Bizda unaqa qarash ham yo'q, yaqinlashuv yo'q-da o'sha afsonalarga. Ularni o'rnak olish uchun, ularda yashashga harakat qilish uchun. Oldin bor edi, keyin afsuski yo'q bo'lib ketib qoldi. Bu narsagacha bilasanmi, sotsiyetlar aybdor deb hisoblayman. Men o'zim fikrim, mana cholni yo'q qolish emas. Oldin ana zvyozdnost qanaqadir tayinstvenost bo'lardi. Voy, bu hayotda qanaqa ekan, bu odam bilan bir gaplashsamchi, u yo'q bu yo'q derdi. Keyin Instagram chiqdi-yu,
maskara yechilib ketib qoldi afsuski. Ko'pchilik savol bergan vaqtingiz javob berib qo'yadi, kimni qaraysiz javobiga qarab to'g'ri o'ylab qo'yadi. Yo'q, hali bundan tashqari bir xil artistlar ham oshirib yuboradi. Uzr, hojatxonaga kirganini qo'ymaydi, faqat qaysi uni ham qo'yadiganlari bordi. Mana bugun biz ertalab turdik, palonchi narsani yeyapmiz, palonchi narsaga ketyapmiz, birinizi qo'yamiz deydi. O'sha anu Ariol tayinstvenniti yo'qolib qoldi dek, sajleniyo. Shuni hisobidan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Iskra dedi-ku, ruslar so'zlar, iskra. Izlaysiz-da, masalan, biz yo'qmiz, biz qidiramiz. Faqat har safar jahondan qidira olmaymiz, ular boshqa odam, ular boshqa muxtal. Qaraysiz-da, yo'q-da, premier izlaysiz. Masalan, men kichkinaligimda Britney Spears anu If you baby one more time ashulasi chiqqanda, to'g'risini aytaman, men sevib qo'yganman Britney Spears'ni. Bu o'tirardim poylab, qachon shklip bo'lar ekan, qachon shu qiz yana ko'rar ekanman deb. Daftarlari bo'lardi, sotib olardim-da. U kam bo'lardi-da. Endi o'sha payt o'ylab ko'rgan, agar Instagram bo'lganda, Britni yeyotgan vaqtni yub, biroz qotgangacha qilganda qiziq qolmasdi-da. Mana shu narsa yo'qolib ketdi, afsuski deb o'ylayman. Bu mening shaxsiy fikrim, ta'min bilmadim. Atak Babylon. Babylon top, men maza qildim kinoga. To'g'ri, ana nima deydi, industriyadan tashqari bo'lgan odamlar balki ko'rib nima deyish mumkin, lekin sohani ichida 15 yil ichida ishlayotgan odam sifatida men kolossalni deb o'ylab, prosta oldim bu kinoda. Ayniqsa mana shu svet o'chib qolishigacha yugurib borib kamera olib keladi-yu, bu ishonmas 15 yillik dardimizda, chunki постоянно syomka qilayotganingda quyosh ketyapti, rejim, tezroq ol, quyosh o'tiryapti, quyosh kirdi, bo'ldi, olamaysan, tugadi bo'ladi-da. Bo'ldi. Hech narsa qila olmaysan, chunki bo'l quyosh ketdi. Hech qanaqa pribor bilan uni chiqara olmaysan. Agar oldindan tayyorgarligini ko'rmagan bo'lsang, to'san u priborni chaqirib, uni ular bir nisli qilguncha uch tong otib bo'lgan bo'ladi. Poyezi yo'shmicha. Quyosh botishi yana ketdi. O'sha ani yugurib kelib turib, hammasi o'tirib, endi bu takoy idealniy sonce. Men lekin buni nima qildim, durishlar siqilib o'tirsa, ani kamera bilan kelib qo'zi ko'zidan yosh chiqib ketdi. Brad Pitt qotib qo'lim ham naqa to'xtatdi, shunda o'ziga kelib olib, bitta kadrga kirib keladi. Kino rostdan shunaqa-da. Haqiqatdan kino shunaqa-da. Biz o'ylaganimizda qamasi. Yo. Ichib olishlar, prem. Ay, normal. Sen nima deysan? Artist endi shunaqa-da endi. Siz uverenniz, boshqa temalar. Shunaqami? Kechirchiman, nima deb qaytaror? Yo, hozir tipa mana chiqib kelganini aytyapsiz-ku. Yo, ichib olgan bo'ladi-da, o'tirib chiqib qolgan bo'ladi-da, kamera yo'q-da. Uverenniz shunaqa. Bitta kamera keldi-da, ha, syomka qilish kerak deganda shunda o'zi yetiradi, mundoq qilib kirib keladi-da. Men shunaqa aktyorlarni ko'rganman-da. Men kasal bo'lib o'layotgan joyda ham olishimiz kerak desa, hozir turib bitta o'ziga kelib, bitta atigrat qilib, stop degandan keyin dumalab tushganlarni ham ko'rganman-da. Kasalligidan ham bo'lishi mumkin, ichmagandan bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Mana shu magiya kinoni ko'rsatib olganda, men Vavilonni shunisi bilan mazza qildim. Damien Chazelle Vavilon degan kinosi, yana Vavilon deb Brad Pitt desak, Alejandro Gonzalez Iñárritu Vavilonni ko'ra olmaysizlar, hatto u ham zo'r kino. Uni ham ko'ringlar, Kate Blanchett bilan o'ynagan kinosi. Hozir Iñárritu chot kelishdir. Suka Libov kinosidan beri uni kuzataman. Libov degan hozir men gap kino hozir nomini aytmay odamlar ko'rmasin, prosta boshlanchi o'yin aytaman. Ko'zoynaklaringizni taqing, hozir sevgi boshlanadi. Esladingizmi qaysi kinoligini? Gasparno Любовь. Gasparno Любовь ma. Shunaqa ketdi yo'q aka. Zrenskiy shok his qildim. Ko'rmadim keyin boshqa qayta. 3D'dagi shumidi? Shunda, da. 3D'da olganisi. O Gasparnoichi u ham mana unikalni rejissyordi. U istoriya aytib bermaydi. U toza vizualni qanaqadir narsalarni qiladi-da. Uni любой kinosida vizual tarafi birinchi o'rinda turadi. Qizil svetlar bilan. Ta'zim masalan, eng populyarni kinosi anaqa Monika Bellucci. Mening Monika Bellucci bilan Neobratimist. Mana shu Neobratimist ham birinchi o'rinda forma turadi-da. Sadirjani emas, forma turadi. O'sha ko'rmagan bo'lsanglar, qaranglar, nasoy strakhiris ko'ringlar. Teskari xronologiya bo'yicha ketgan. Zo'r tavsiya qilmoqchi edim, aytsam aytmasam deb o'ylaganman shu kinoni. Kinonimi? Ha, endi qaranglar, nasoy strakhiriski. To'g'ri, teskari boshlanadi. Oldin oxiri, keyin oxiridan oldingi epizod, keyin undan oldingi epizod, mana qanaqa narsa qilib keladi. Juda og'ir kino. Plus 18 ham, prem jostki plus 18. Monika Bellucci. Asabiylar bo'sh bo'lsa ko'rmanglar, lekin kak eksperiment darajasida ko'rish kerak. Gaspar Noy masalan, men hurmat qilaman. U ham qanaqadir o'zini dunyo qarashi o'zini nimasi bor bo'lgan rejissor. O'zimni takoy tayyorman, liberal qanaqa erkin fikrlayman, o'ylayman. Tak o'sha titr chiqyapti, kino boshini rezidens shoqtami kino endi. Libovitsa tetatala ko'rganman kinoda. Yo'q, odam taqirsan ko'rib kelyapman. 1 sekundda ketdi yo'q, porno o'sha yerda. O'tiraman, cho'zib qo'yadi.
Ko'rmaganmisan deyman da sen shuni ham bila. Biz har xil kinoni hozir gapir. Yo, eshitdi bitta-bitta, ba'zilarini yozib turibman. Gasparno ham o't, mana shunaqa bor, shunaqa rejissyorlar bor. O'zi umuman mali suhbatimizdan tushunchim bo'yicha oxiriga yaqinlashib qoldim. O'zi umuman oxirida bir kichkina endi aqlliklik qilib qo'yaman. Prinsipiy olganda kinolarni uslubiy ravishda uchga katta guruhga bo'lish mumkin. Arxisyujet, mini syujet i antisyujet. Arxisyujet bu o'zini nomidan kelib chiqqan arxi eski syujet. Bu bizani shu ongimiz ko'rib o'rgangan klassik kinolarga nisbatan aytiladi. Qahramon bo'ladi, maqsadi bo'ladi, maqsad shu intiladi, u yo'q qiladi, oxiri yetishadi, yetishmaydi, nimadir o'zgaradi. O'zini nimalari bor, elementlari bor, shu konflikt bo'lish kerak, anaqa zakriti final bo'lish kerak, anaqa sen tushunishing kerak, povestvaniya qatta bo'yotganini nima deydi, anu mantiqi bo'lish kerak, boshqasi bo'lish kerak. Keyin mini syujet degan kinolar bo'ladi. Bu Jim Jarmusch ijodi. Keyin kofe va sigaretlar. To есть mana ko'rsang qahramon faol bo'lmasligi mumkin, qahramonning maqsadi bo'lmasligi mumkin. O'zi kinoda bir konfliktdan bo'lmasligi mumkin. Faqatgina ichki konflikt bo'lishi mumkin. Masalan, Michelangelo Antonioni oladigan bo'lsa endi, vrodi bi u kinolar ham qiziq, u kinolarni ham mazah ko'rasan, lekin mana bu o'rganganingda emas-da. Mana bu arxiv syujet bu prim tarixga borib taqaladi. O'sha Odisseylar ham, Iliadalar ham, Alpomishlar ham, Guroglar ham, ular hammasi arxiv syujetga kiradi, chunki uni klassik struktura. Ammo bu mini syujet. Mana hozir oxirgisi bor, anti syujet. Anti syujet как раз таки Gaspar Noé. Hammasi yorib tashlagan farq. O'tdi umuman vashi boshqacha kino bo'lishi mumkin. Geroyi bo'lmasligi mumkin, syujeti bo'lmasligi mumkin. Masalan, Terence Malik degan rejissyor bor-da, kinolarini ko'rsang, u umuman boshqacha kinolar-da ular. O'tdi syujet degan sani oddiy panimaningdagi syujet umuman bo'lmasligi mumkin. Quentin Dupont degan bir rejissyor bor. Shina degan kinosi bor. Bosh qahramon g'ildiray. Ma prosta g'ildiray bo'ladi, g'ildiray jon kiradi, tirilardi. Ha, g'ildiray yurishni boshlaydi, odamlarni kuzatadi, cho'milayotgan bitta qizni kuzatadi, ovqatlanayotgan odamlarni kuzatadi, prosta yururadi g'ildiray. Prem shina. Shunaqa shinasi, mashinani shinasi. Ke borsa shinalarni yoqishadi-ku, ana utilizatsiya qiladi, shinalarni yo'qotganini ko'radi, siqilib qoladi-da. To'xta deydi, bu iflos ekan bu odamlar deydi. Sizam siqilib qolasiz. Ha, shinalarni yo'qotdi bo'ladi deydi. Keyin uni anaqa kinetiki sposobnosti bo'ladi, odamlarni buzib qilib boshini portlatadigan bo'ladi. Keyin milizalar unga qarshi kurashadi. Black Mirror'da aytib bermayapsiz men. To'g'ri, mana eshitsam, prim jinnixonaga o'xshaydi-yu, lekin o'sha kinoning premyerasi Cannes festivalida bo'lgan. Cannes festivalida Vini konkursining sistem anaqa Vini konkursining anaqada qo'yilgan seksiyada. Bular odam emas ekan-da ular, hamma kinoni qo'yib. Gaspar Noé ham kinolarini mana oladigan bo'lsang, bular ham toza anti syujetda. O'shanchi mana aytmoqchi bo'lganim, ko'radigan kinolaringni 90% bu arxiv syujet. O'sha o'rgangan, aqlimiz yetadigan, biz uchun, miyamiz uchun qabul qilishimiz uchun oson bo'lgan arxiv syujet. Bu естественный arxiv syujet ko'p bo'lishi, chunki insonning miyasi arxiv syujetni yaxshi qabul qiladi. Bekorga hamma diniy kitoblar ham syujet darajasida yozilmaganda, diniy kitoblarni o'qisanglar ham, mana Injil bo'ladimi, Tavrot bo'ladimi, Qur'oni Karim bo'ladimi, bu avvalambor syujetlarda, shu bitta payg'ambar yaqqa bordi, u bo'ldi, bu bo'ldi, nimadirlar bo'ldi deb turib yozilganda, chunki odam bu narsani yaxshi qabul qiladi, ha. Tushunish kerak. Masalan, bolangga ham yaxshi yomonni chiriz erta o'rgatasan-da, unga masalan birovni haqqini o'g'irlash bu yomon desa, sen uchun emasligi mumkin, lekin unga bitta yaxshi erta yetib bersang, birovni haqqini o'g'irlash yomonligi haqida unga ko'proq yetib boradi. Son shunaqa mavjudot. Uni tabiat shunaqa. Anti syujet bo'yicha biror ta kino olib ko'rilganmi o'zimizda? Bizdami? Shunaqa o'qit bo'lganmi? Bilmay, anti syujet olib qo'ygan odamlar bo'lishi mumkin, o'zi bilmasdan kinosini boshi oxiri egasi kesimi bo'lmagan. Lekin prim anti syujet olaman deb turib, kimdir qilganmi yo'qmi, bir narsa deya olmayman. Biror ta kino aytib olasizmi? Men bu anti syujetga qaroq. Yo'q, o'zbek kinosidanmi? Yo'q, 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 hech qaysi birini aytolmayman. Salomlar aka, katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mazza qildik to'g'risi. Da. Vahshi. Kosmetika esa yana bir marta kelasiz, sog'. Mayli, chaqirsangiz. Davomini so'rasiz agar. Bizan sizdatamizni iltimos qilamizmi? Ha, sizdatani so'raydigan bo'lib qoldik-da endi. Qanaqa? Har bir inson qaysidir ma'noda plus. O'zim boshqacha aytish kerakmi? Qandaydir o'zingiz. O'zingiz stilist qanaqadir dublyajni o'zi qo'shtirib. Ya, oddiy xabitman. Qadrli do'stlar. Albatta hammamiz yaxshi bo'lishga harakat qilamiz. Lekin haftasiga 7 kun, sutkasiga 24 soat emas. Shuning uchun har bir inson qaysidir ma'noda plusdir. Rejissyorskiy attitude.